Bahor keldi, gul bahor, tamam bo'ldi oppoq qor. Suvlar oqar, mildirab. Naqd pulga 13.500 dollar. Aspradaja. Ana kela, jentira 13.500 dollar bo'lgan. O'tgan safar ham bitta bonus qilgizdirib berdingiz laboga. Ko'pchilik yozdi aka, yana borsangiz yana birinta bonus qilgizdirib bering, bir narsa qo'shtirib bering. Shu obunachilar uchun deydi. Bir nima qo'shib beramiz endi aka? 5 ta laboga 5 ta kirmoshina qo'yib bersam bo'ladimi? Yo'q. Bo'ladimi? Bo'ladi. Aka nima dedingiz? 5 ta kirmoshina 300 dollar turadi, avtomat. 8250 dollardan 10 dona damaz raspradaja. Nima deyapti? Aka sizlar uchun bosh to'lovi tekin. Jahlim chiqsa 10800 ga ham berib yuboraman. Yana bitta. Yana jahlim chiqsa 1700 ga berib yuboraman. Yana bitta chiqamiz? Bizlarga 1600 ga berib yuboraman aka. Jahlim chiqsa. Naqd pulga 14700 dollardan olib ketaversinlar. 14700 dollar. Bu joyni ko'rsinlar. 15000 ham demaymiz. Demaymiz. Boshlandi. 14800 ham demaymiz. Aha. Şu demeyimizden köprü olsa ha? 14700 hem demeyimiz. Omad izi bilsin, umriz uzak olsun, şünçeli, halkı, yordam kuvasın. Hop, hürmetli abonatçılar, barchaga assalomu alaykum, lider avtositiga yetib keldik. Albatta, GM avtomobilidan sotib olaman degan mijozlarimiz bo'lsa, avto kredit qilib olaman degan mijozlarimiz bo'lsa, yoki naqd pulga olaman degan mijozlarimiz bo'lsa, Lider Auto City'ga kelinglar. Bugundan ish faoliyatini boshladi. Qanaqa avtomobil bo'lishidan qat'iy nazar, hamma avtomobillardan bor. Eng qizig'i akalar, bonuslarni ham Xudo xohlasa so'raymiz. Birinchi kelgan mijozlarga bonus bormi, yo'q, ushlar haqida ham so'rayman. Qo'limdan kelgancha sizlarga bonus qilgizdirib beraman. Gentra so'ragan akalarimizga Gentra, Tracker so'ragan akalarimizga Tracker, Damas, Labo, Cobalt so'ragan akalarimizga Cobalt'lar ham bor. Eng qizig'i bozordan so'rab kelaverasizlar, bozordan ham arzon narxlarda qilib beradi. Xullas, ko'p gapirmayman. Kelinglar, ekranda nomer Afsona TV'dan ko'rdim deb bemalol qo'ng'iroq qilsang bo'ladi. Qani bo'lmasa biz ketdik. Biz сразу прямой kiraveramiz. Hali montaj qilmaymiz. Mana shu mikrofonlarim o'zimda turibdi aka. Ya assalomu alaykum, assalomu alaykum. Tuzukmisiz, yaxshimisiz? Bugun o'zgacha, yo'q ha, lekin charchamagina. Syomka qilaman deb hech kim aytmas shekilla. Bugun qarang, odam unaqa oldingidaqa nimalar yo'q, lekin bugun dam olish. Dam olish kuni, ha? Xudoga shukr, dam olish kuni ham 10 tani urdik hozir. Hozir 10 ta sotildi mana bular. Bu o'zim zalog oldim bunga. Aha. Bu ham sotildi. Ana unda 2 ta Cobalt sotildi. Bu tarafda ham. Tracker sotildi. Aha. Xullas bir 10 ta mavzu sotildi. Lekin ertamatan kelganimizda siz aytdingiz, faqat syomka qilamiz. Bugun mashina sotmaymiz dedingiz. Sotmaymiz dedik. Endi eshik ochilishi bilan odam kelib turibdi endi. Iy, do'stim ham kelyapti. Keling, keling, kelavering, kelavering mana. Buxoro dedik-ku. Aka. Yaxshi, sog'ligim, tinchlik, charchamaysiz. Sog'ligingiz yaxshi, tilingizdansiz-da. Gap yo'qlar ekan. Sog'ligim, tinchlik, charchamayapsizmi? Yaxshi keldingizmi? Bayram muborak bo'lsin. Rahmat. Bahor keldi, gul bahor, tamom bo'ldi oppoq qor. Suvlar oqar, mildirab. Yaxshi aytmay qo'ya qolay. Sizga ta'sir qildi-ku, o'zingiz formalar o'zgartirdingiz. Sog'ligingiz dedi, yaproq qoldi. Gap yo'q, gap yo'q. Bir obunachilarimiz kommentariyalar yozyapti, ko'pchilik o'sha telefondan so'rayapti, nimaga liderda yangi videolar chiqmayapti deb so'rayapti. Men aytdimki, Xudo xohlasa yangi video chiqadi dedim, tez kunda dedim. Mana Xudoga shukr, bayramni o'tkazib oldik. Bugundan ish faoliyatni boshlaymiz. Inshaalloh. Nima yangiliklarimiz bor obunachilar uchun? Obunachilar uchunmi? Aha. Bugun kayfiyatlarini ko'taramiz. Xudo xohlasa. Ha. Aniq bitta gapni aytaman. Men hech qachon misol kamdan kam videolarimda olib qolinglar deb aytamanda. Narxlar vobshe zo'r singan vaqtda mana hozir yana aytaman. Bossinlar, olib qolsinlar. Aha. 1 haftadan keyin, уже 3 kundan keyin, 1 haftadan keyin narxlar ko'tarilib boshlaydi, javob beraman. Ha. Uni sabablari bor. Ehtimol emas, aniq ko'tariladi. Aniq ko'tariladi. Ko'tarilishi aniq. Sababini aytib o'tib ketadi. Sababini hozir aytsam qiziqib qolmaydi. Bir videoni arasida urib ketamiz. Ha, qiziq joyda. Qiziq joylarda, anaqa zo'r-zo'r joylarda aytib o'tib ketamiz. Bugun bo'lmasa obunachilarga bir yaxshi-yaxshi yangiliklarimiz bor ekanda, aka. Bor, zo'r yangiliklar. Bir orada bonuslar ham qo'shib yuboramizmi, aka? Haliga oradan chiqib gapiradigan pelim bor-da meni. Mayli, bonus bo'lsa sizda aylansin, bonus bo'lsa bonus ekanda. Birinchi kelgan mijozlarga. Ming bir uzr, dadam telefon qilib turibdi, xafa bo'lmaysizlar. Gap yo'q. Gaplar aka. Aytadigan so'zlaringiz shu ommalashdi ijtimoiy tarmoqlarda, aka, shuni e'tibor beramiz. 10000 demaymiz. Demaymiz degan gap haqiqatan. 9800 demaymiz degan so'zlaringiz, aka, nima deydi? Blogerlar orasidagi
avto salonchilar, avtokinchilar orasida bu ommalashib qolibdi aka. Negativlari yo'q, xudoga shukr. Blogger ballar ham, mana taniqli blogger ballar ham, avto tuningchilar ham, ana blogger ballar ham, mashin temasidagi bollar ham chiqarib turibdi. Hozir endi o'sha o'zimiz trendga chiqib ketgan. İşlerini omadını versin hamasına. Demeyemiz gazını bozsunlar. Elbette. Ha, biz undaka mundaka demeyemiz. Doğru zor. Gel yok, gel yok. Biz negatif fikirler bildirmeyemiz. Bildirmeyemiz. Açıkça gel. Biz de prosta mazaksın deyemiz. Elbette. Kafiyet gelir. Açıkça gel. Da halk mazaksın. Şu üçün gazını bozsunlar. Biz ulabilen bir gamız. Raz yakşı narsalarni çıkarmak cümleler. Gazını bozsunlar. Topa doğru. Tamam. İşlerine omadını versinler, barakasını versinler. Blogger ballarım, aka xafa olmaysiz, rozi bo'lib qo'yasiz deb turib, nima Instagram'ga SMS nima, ya, nima qilib chiqarganlar, videolar chiqarganlar, boshqa deganlar. Omadlarini bersin. Alloh ishlarini rivojini bersin. Ha, shu raz o'sha gapimiz, misol o'shalarga yoqibdi, o'sha so'z bilan chiqyapti. Demaymiz deb. Hali bu menimcha biz yomon fikrlar bildirmaymiz-da. Albatta, albatta. To'g'risi. Bor narsani gazini bossinlar, omadlarini bersinlar. Ha. Shuning uchun buyog'iga bosamiz, gazini bosamiz, dalchi bosamiz. Bo'lmasa bugundan o'sha yana suvda aga keldigan bo'lsa, yana boshlovlarga sotilaveradi aka mashinalar. Ha, sotilaversa farqi yo'q. Pulni sotilib bo'libdi-ku, o'sha zakalat berildi, berildi, berildi. Har bir mashinani oldiga borganda bitta fakti bilan, bitta nima deydi? Ma'lumoti bilan, superi bilan, ma'lumoti bilan aha. Bombası bilan çıkaramız. Ne var mı ki ki yine bir narsa aytib o'tdik. Boshida mana hozir mashinamiz turibdi. Bunga haliga benzin, balon, chexol, pixol qo'shiladimi yo narxidan shu beryapmizmi? Qayerda? Endi yurtdoshlar nimani xohlasa shuni qilib beramiz. Nima xohlasa? Bonuslarni qo'yib tashaymi? Bosib tashaymi? Xohlasangiz bonus qo'shaylik. Nima deysizlar? Bosib tashaymizmi? Nima deydi ekan endi obunachi? Davay bo'lmasa bonuslarni olib kelsinlar. Kim xohlasa bonusi bilan olsin, kim xohlamasa bonusi bilan. Shuni shuni bonuslar. Mayli arasiga olib kelib qo'yaversin. Bo'laveradi, u ham bo'laveradi. Bo'lmasa videolarni boshlaymizmi bulardan? Qaysilardan boshlaymiz? Mana bir boshdan, bir boshdan, bir boshdan boshlaymiz. Ha, aka, gentradan boshlaymiz. Bir boshdan boshlaymiz. Mana endi talablariga binoan, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana Islomjon ukamizni Bek Buxoro ukamizni mana talablariga binoan mana bonuslarni hammasini qo'ydik. Xudo xolasa Zoirjon ukam mana yonimda sotuv bo'limida mana shu yigit postoyanni sherda bo'ladi. Bonuslari masalasida xudo xolasa Zoirjon bilan kelishib olaveradilar. Men faqat avtomashinalar narxlarini tirs-tirs-tirs sindirib beraman. Har doim aytib o'tganimizdek. Xo'p, bugungi videomizda ham narxlarni sindirasizmi aka? Narxlarda imkoniyat boricha sindirib narxlarda aytamiz qo'ldan kelguncha. Lekin shu narsani aytamanku, kun sari endi ko'tarilib boradi mashinalar. Ha, narx ko'tariladi. Aniq 100%. 100% garantiya berib aytaman, narxlar ko'tariladi endi. Ko'tarilishining sabablarini esa video davrida, haligi syomkamiz davrida aytib o'tiladi. Oxirgacha kuzatib tursalar, likeni bosib tursalar, portlatib tursalar, sabablarini ham keltirib beraman. Bo'ladi. Keyin bizni yurtdoshlarimizni, aka-ukalarimizni ba'zi bir joylarda aldab chaqirishyapti. Ular qanday stillarda odamlarni aldayapti, qanday stilda chaqirib olishyapti. Ularni ham hammasini video davrida aytib beramiz. Prosta aldanib qolmasliklarini tarafdoriman. Tamam. Qarang Rahmonalla aka. Hozir bu yerda balon qo'shib beryapmiz, 20 litr benzin i 7 pollik. 7 pollik. I monitorimiz ham bor. Monitor ham qo'shib beryapti. Monitorimiz ham bor. Kelganlarida Zoirjon bilan kelishib, masalan mana shu bonuslarini olib tashabam, narxini aytib beraman, bonuslari bilan ham narxini aytaman. Kelganda Zoirjon bilan kelishib olib ketaveradilar o'zlari. Ha. Kimdir aytishi mumkin, qo'limda pulim kamroq edi desa, bonusini olib tashlaydi. Olib tashab hisoblab beradi. Chunki ba'zi joylarda bunaqa bonuslarni bermaydi. Bermaydi. Bermagandan keyin bosh to'lovi kamroq chiqadi. Ularni ham hisob-kitobini chiqarib beraman albatta. Keling shu yerda bitta o'zgartirish kirib ketaylik. Har doim 20 litr benzin quyib beraman deysiz. Xo'p. Shuni ponlibak qilib bersangiz nima bo'ladi aka? Ponlibak qilib berish muammo emas. Prosta endi ko'proq bonus berganimiz yaxshiroqda. Aha. U ponlibakdan biz qochmaymiz. Xo'p. Lekin pollik qo'yib berasiz, polligingizni o'zi ponlibakni puli turadi. Aha. To'g'risi 300 335 dollar polligingizni o'zi 7 da originali 500 ming so'm pul bo'ladi. 500 ming so'mga ponlibak benzin beryapti-da. Endi esa mashinalarda narx navosi bilan tanishtirib boramiz bir boshidan. Xo'p. Mana bu avtomashinamiz bu sotildi. Shu bugundi o'ziga mana hozir savod 3 bo'layotgan bo'lsa, o'sha 10 tadan oshiq zalog olindi. 10 tadan oshiq. Sababi bugun shanba kun, erta bozor kun. Erta bozor bo'lganligi uchun
Davuzu davlat iş günü mas, bilasizlar, bayram. Ham mana bayram bilan tabriklayman. Bu yerga endi barcha do'stlarimiz, opa-singillarimiz ochilib, xursand bo'lib, bir chiroyli bo'lib Navruz bayramida, haqiqiy musulmonlar bayramida, xudo xolasa, inshaalloh, to'kinchilik bo'lsin, mo'lchilik bo'lsin iloyam, yurtimiz tinch bo'lsin, tinchlik bo'lsin iloyam. Xo'p, bugungi videomiz juda ham chiroyli bo'ladi. Ancha-muncha narsalarga qaratiladi. Videoni kuzatishda davom etinglar. Avtokreditchilar, akukalarimiz, opa-singillarimiz, ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi avtokreditchilar haqida chiroyli so'zlarimiz bor. Oxirgacha ko'rasizlar. Xo'p, Gentra avtomashinamiz. Bu full pozitsiyasi, lyuki, ABS-i, hamma narsasi bori. Naqd pulga bozorni ham ko'rishsinlar. Avtokreditchilarni ham ko'rishsinlar. 17 ming dollardan olib ketaversinlar naqd pulga. Naqd pulga. Endi esa polni full ekanda bu aka? Fulli, polni fulli. Bosh to'lovi 5500 dollar bilan chiqadi. Viloyat polni viloyatlarga bu yerda faqat 4 ta viloyatga hozircha yopiq, bank yopib qo'yibdi. Uni o'zlariga yarasha sabablari bor. Bu vodiyga yopib qo'yibdi va Xorazm Qoraqalpog'iston Respublikasi uchun yopiq hozir avtokredit. Imini Kapital Bankdan. Sarson bo'lib kelib yurmasinlar. Xudo xolasa tez kunda vodiyni ham, Xorazmni ham, Qoraqalpog'iston Respublikasini ham ochganda albatta biz o'zimiz reklama chiqaramiz. Ogohlantiriladi. Shunday. 5500 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 360 dollardan 5 yilga tushadi. Mana avtokreditchilar mana shuna qilib aytsin. Bu 5500 dollar ichida barcha bonuslari bor. Polligi bor, 4 ta yumshoq baloni bor, 20 litr benzini bor, hamma narsasi bor. Kerak bo'lsa qo'shimchasiga monitor ham qo'shib beramiz. Xolosalar o'zini radnoy magnitofonni qo'yib beramiz. Agar ba'zi joylarga o'xshab chalg'itadigan bo'lsak odamlarda İki xil usulda chalg'itish mumkin. Birinchisi, bonuslarni olib tashaymiz, 5000 dollar bilan chiqadi. Bonuslarni olib tashasak, 5100 dollar bilan olib ketaveradilar. Bu birinchi chalg'itish. Ikkinchi chalg'itish, biz 5 yilga aytamiz. Nima uchun? 98-95% odamlar 5 yillik oladi, sababi oylik to'lovi kam tushadi. 5 yilda olib 2 yilda yopsa 2 yillik foiz to'laydi. 5 yilga nech pulga tushishi yo va qanday qilib chalg'itishlari haqida gapirib beraman. 5 yilga olib, masalan, 5 yilga emas. Ko'p joylarga qanday chalg'itadi? 3 yilga deb chalg'itadi. 3 yilga misol 4600, 4700 dollar bilan chiqadi, oylik to'lovini aytishmaydi. Qanchadan tushishini? Aytishsa ham 3 yilligini aytishmaydi. Ko'payib ketadi-da. Ko'payib ketadi deydi, shuning uchun aytishmaydi. Shu Gentra avtomashinasi 5500 dollar to'lab, qolgan 21 ming dollarini 5 yilda bo'lib beradi. Gentra avtomashinasi opshi 26 ming dollar, 26,5 ming dollarga tushadi. 5 yilda. Bilib qo'yishlar kerak, 5 yilda. Agar 3 yilda yopsa, 23 ming dollarga tushadi. 2 yilda yopsa, 20 ming, 21 ming dollarga tushadi. Kredit 2 ming dollar. Kamayib boraveradi. Ko'p joylarda qanday chalg'itadi? Biz masalan hozir viloyatlik do'stlarimizga aytib turibmiz. Toshkent shahar, Toshkent viloyatidan keladigan bo'lsa, yana 100 dollar, 150 dollar arzonroq bo'ladi. Sababi xarajat kamroq bo'ladi. O'shani hisobiga biz unaq qilib odamlarni chalg'itmaymiz. Bu kelganda viloyatdan keladimi, boshqa joydan keladimi, qayerdan kelsa ham aytilgan narximizdan naborot kamroq qilib beramiz. Arzonroq. Biz chalg'itib aytsak bo'lardi shuni. 4,5 ming bilan chiqarib beramiz. Lekin necha yilgaligini aytmaydi. Nech puldan tushishini aytmaydi. Aytmaydi, to'g'ri. Kerak emas unaq qilib sarson qilib odamlarni. Ko'rdim qanchadan qancha joylarni telefon qilsangiz, aka biz 3 yilga aytganmiz. 3 yilga 500 dollardan 450, 500 dollardan qiynalib qolishi mumkin aka, yo 550 dollardan. O'sha uchun biz nima qilamiz? 5 yilligini aytamiz. 3 yilda yopsa 3 yillik foizini to'laydi, 2 yilda yopsa 2 yillik foizini to'laydi. Demak, aziz yurtdoshlar, 5500 dollar bilan chiqadi. Barcha bonuslari ichida Zoirjon bilan kelishib olasizlar. Bonuslari kerak emas desa, narxini tushib kelishtirib beradi yana. Bonus pulni qaytib beriladi. Qaytib tashlanadi. Qaytib tashlanadi. Xo'p, oylik to'lovi 360 dollardan tushadi. 360 dollar. 360 dollardan. Demak, Gentra qora full bespirobek avtomashinasi haqida ma'lumot berdim. Mana bu yerda esa sumovoy grafikimiz bor. Sumovoy grafik esa bu unutiladi endi. Chunki 32% tashkil qiladi. 32% esa
hozirgi kunda yurtdoshlarimiz uchun og'irlik qiladi. Kerak emas. Hozir faqat dollarning o'zi ketyapti. Dollar. Butun qolgan viloyatlarga Surxondaryo, Qashqadaryo, Samarqand, Buxoro, Navoiy, Sirdaryo, Jizzax, Toshkent shahar, Toshkent viloyati, Guliston bemalol valyutni kreditimiz kelib olib ketishi mumkin. Hozir yana bir joyini aytamiz. Xo'sh. Foiz stavkasi yillik stavkasi 13%dan 14.1%ga tushdi. Hamma rasxod shuning ichida. Ortiqcha bir sim to'lamaydi. Yana bitta chalg'itish yo'li bor. Оформление номер, техпаспорт, запретларни olib tashlasa $4200 bilan chiqadi. Qolganini o'zlari qilib oladi. Unaq qilib nima qilamiz? Ularni sarson qilib, ular o'sha pulni to'lab yugurib yurmasligini uni hamma biladi. Prosta bosh to'lovini arzon aytib chalg'itib olish aziz yurtdoshlar kerak emas. Bu yerda hamma yo'q bor hozir. Hamma narsa shu joy, shu zdaniyani o'zidan chiqmaydi. Nomiga o'tib ketadi. Оформление shu yerdan bo'ladi. Nomer shu yerdan taqiladi. Zapret ham shu yerdan qo'yiladi. Barcha hamma xarajati ichida. Kofesi ham ichida. Tekinga. Choyi ham ichida. Bemalol olib ketishaveradi. O'zi qarang, mana shu nimalar reklamalarda ham ko'rib qolyapmiz. $500 kofe deydi. Rostdan $500 kofe aka. Aka. Endi prosta gapmi? Ko'pchilikda ichi yonadi aka. Bizlar uje 10 yil oldin, 5 yil oldin yurgan odamlarni bor-ku, biz ulardan ancha oldindamiz. Ancha oldindamiz. Prosta ularga aytadigan narsam nima? İçi yonmasinlar. Hasad qilmasinlar, havas qilsinlar. To'ppa to'g'ri. Biz hech qachon birovlarning videosini u unday debdi bu. Bizlar faqat mashinalar haqida gapirib chiqqanmiz. Avtokreditchilar bilan ishimiz ham yo'q. Sababi biz ularga vaqtimiz ham yo'q. Ochiqcha gap. Hamma o'zi bilan o'zi. Hamma o'zi. Prosta odamlarni chalg'itib turgan narsalarni gapirib chiqqanmiz, aldaganlarni aytib chiqqanmiz. Atak avtokreditchilarning umuman menga qizig'i yo'q. Kuniga 25 ta 30 ta mashina sotaman. Uni hammasi yaxshi bilishadi. Yetadi. Prosta odamzotni ichidagi narsasini yuzaga chiqarib qo'yapti. Qamasinlar shunaqa. Mazza qilsinlar-da, 5 ta sotadimi, 10 ta sotadimi, Allohga shukr qilsinlar. Alloh bizga beryapti-ku, bu bizning davrimiz ekan. Ularga bergan vaqt esa ularning davri bo'ladi. Xalq o'zi tanlab bo'ladi. Xalq o'zi tanlab bo'ldi ham. Kim qanaqa o'zi bilib bo'ldi? Tanlab bo'ldi. Qarang, bu necha yil oldin ishlab yotganlar klientlarni yig'ib uje bo'lgan bo'lish kerak edi aslida. Lekin biz qisqa vaqt ichida yurtdoshlarni, xalqimizni, opa-uka, aka-singillarimizni ko'nglidan joy oldik. Allohning nazari shu joyga tushibdi-kan. Bir insonlarni aldamayapmiz ekan. Shu uchun ishimiz besh bo'lib turibdi. To'ppa to'g'ri. Allohga shukr qilamiz. 10 ta sotsam ham shukr qilaman. Men avtokreditchilar bilan ishim ham yo'q, vaqtim ham yo'q, avora bo'lib bechoralar dod voy qilib o'tirmasinlar, chunki foydasi yo'q. To'ppa to'g'ri. Xalq uje tanlab bo'ldi. Xo'p, oqiga. Gentra oq probegli 9600 km yurgan. Shu avtomashinani raqami esa 293 avtomashinani raqami. Xo'p, naqd pulga $16000 olib ketayursinlar. 2023 9000 km yurgan. $16000 9000 degani dunyo yurgan degani emas. Full. Ozgina yurgan avtomashina. Bu avtomashinamiz esa $4150 bilan chiqadi. Mana shunaqa qilib ham ko'pchilik chalg'itadi mana. 2023 dedi. Yeng avtomashina dedi. Lekin yurgan bo'ladi. Yurgan bo'ladi. Mana $4150 bilan chiqib turibdi. Gentra viloyatlik do'stlarimiz. Toshkent shahar, Toshkent viloyatlik bo'ladigan bo'lsa $4000 bilan chiqadi. Mana kerak bo'lsa, agar bundan оформление номер расходларini olib tashlasam 3500 bilan chiqadi. 3500 bilan. Mana shuni chalg'itadilar. Kerakmi shunaqa chalg'itish? Origa aytilmaydi, aytilmaydi-kanda. Biz chalg'itmaymiz unaqa qilib. Bizlarda undaqa maynavozchilik yo'q. Maynavozchilikda bas qilish kerak, yig'ishtirish kerak. Xo'p. Demak, $4150 bilan oylik to'lov esa $361 tashkil qiladi. 9000 km yurgan 2023 top-toza 100% javob Gentra. Full. Full, full, full. Avtomat, sakadiski, lyuki bor, abezi bor. Shunday. Dartmon bulumi bu? Bu Dartmon bulu. Bu bez lyuk. Aha. Bez lyuk. Xo'p. Bu bez lyuk avtomashinamizda. Bolam Instagramga ham urib bor. Gentra. Xo'p. Bez lyuk, hamma narsasi bor. Dartmon bulu, bez probek. 2023 yil avtomashinasini 15000 ham demaymiz.
Demeyemez, boşlandı. 14800 hem demeyemez. Aha. Şu demeyemizden köprü abi olsa ha. 14700 hem demeyemez. Şimdi. 14650 dolardan 5 tane raspratajı alıp getiriyorsunlar. Dartmon buluyor, bezlük. Endi qarang. Fulu 17000 bo'lib turibdi. 2300 dollar kamiga bitta lyuki yo'qligi uchun 2300 dollar kamiga misolda bezlik menimcha ancha arzon deb o'ylayman. 14650 dollar naqd pulga. Avto kreditga bo'ladigan bo'lsa 4150 dollar bilan beriladi. Toshkent shahar, Toshkent viloyati bo'lsa 4000 dollar bilan beriladi. Viloyatlik do'stlarimiz bo'lsa 4150 dollar bilan beriladi. Barcha rasxot ichiga. Oylik to'lov esa 338 dollarni 5 yilga tashkil qiladi. Obshiy avtomashina 24000 dollarga 5 yilga tushadi. 5 yilga. 5 yilga. 3 yilga oladigan bo'lsa 21000 dollarga tushadi, 20000 dollarga. Bemalol kelib qiziqishlari mumkin. Bemalol yozilgan mana aka, bezlyuk, bezlyuk. Mana, gentra tyomni, sini. Naqdga 14700 da 14650 qilib berdim. Avto kreditga 4150 dollar bilan chiqadi. Bemalol litr avtosiyga. Nechta qo'ydingiz bundan? 5 dona. 5 dona. 5 dona. Xo'p. Bu avtomashinamiz. Oq Gentra full. Zohir aka deb qo'yibdi. Oq Gentra full. Viloyat. Bu avtomashinamiz bez probek. Aha. 0 17000 demaymiz. 16700 ham demaymiz. Aha. 16500 dollardan olib ketaverishsinlar. Full diye? Full. Gentra, raspradaja deb turib mana shu narsani aytadilar. Mana mana. 5 dona bundan ham. Bundan ham 5 dona. Bundan ham 5 dona. 16500 dan. Birovlarga o'xshab bor-ku. Haligi damazlarda 8200 dollar deb turib eshitib qo'yinglar. Shogirdlar, avtokreditchi, ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagilar deyapman. 23 yil damazlarda ko'rsatib odamlarni ahmoq qildilar. Biz 24 larda chiqargandik. Ularda duxi yetmaydi bizday qilib chiqarishga. Bitta bas. Bu birinchisi. Duxi yetmaganligini sababini aytaman. Ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi avtokreditchilarga taalluqli beradigan damazini sonini aytmaydilar. Nechtasini beradi? Keyin o'sha olgan sotgan mashinalarini video syomka qilsinlar. Video syomka qilsinlar. Mana palon joydan keldi. Birinchi damazimizni xaridori. Ikkinchi damazimizni oldilar. Texpasportlari bilan, pasportlari bilan ko'rsatsin. Men ham bilaman bitta damazni raspradaja 8000 dollar deb turib, ertaga telefon qilsa sotildi aka deb turib. Bizlar undaqa maynavozchilik qilmaymiz. Sot bersa berish kerak. Kommentariya yig'ish uchun, like yig'ish uchun bor-ku, bundan ko'ra bor-ku uyat bo'ladi, uyat. Uyat bo'ladi do'stlar, ukalar, shogirdlar. Ba'zi bir mana kichkina-kichkina avtokreditchilar chiqib turibdi. Shular ana shunaqa o'yinlar qilib turibdi, odamlarni sarson qilib. Nechtasiga telefon qildim, sotilib ketildi dedi. Yo'q narsa. Yo'q narsani qo'yadilar. U bizdan arzonni qo'yishini bilmadim endi. To'g'risi men aytmayman, men hammadan arzonman demayapman. Prosta realni narsa chiqaraylik deyapman. Realni. Aldanib qolmanglar ana apres muttahamlarga. Bor narsani ko'rsatish kerak. Kerak bo'lsa mana shuni arasiga o'shalar qo'yib yuboramiz. 23-yil aka biz aytganimiz degan tupoy kallar, qo'pol bo'lsa ham ming bor uzr so'rayman yurtdoshlar. Meni 24 damazi narxini aytib chiqyapman 8450 dollar deb. Ular esa 8200 dollar mana olsin degan. Telefon qilsam ozgina sal davlena bersam aka biz 23 ta aytganmiz deyapti. A shuni ayt Instagramda 23 ta. Sen meni 24im bilan solishtirma. To'ppa-to'g'ri. Yangilar. Ha? Biz probeg narsa bilan probeg narsaning narxini aytib chiqyaptilar. Solishtirma. Xalq ahmoq emas, odamlarni ahmoq qilmasinlar. Bitta like. Obuna, podpiska. Do'stlar, bitta like. Az yurtdoshlar, mana kay. Qayerdan telefon kelib turibdi deysizlar? Ami chetildan yo'shayapti. Amerikani ko'rsatayapman. Ba, ko'rsating bemalol, bemalol. Nyu-Yorkdan. Qaysi joydan? Filadelfiya. Filadelfiyadan muxlisimiz. Ismingiz nima edi? Shahnoza. Shahnozaxon, ishlaringizga omadini bersin. Rahmat.
Telegram'dan yazıp duradı sinimiz. Rahmat. Telegram'dan yazıp duradı. Aha. Hop, kerek bo'lsa mana hozir Telegram'dan ko'rsatamiz Amerika'nın mana qaysi shahrida yurganini. Hop. Mana kay. Söz ispotu bilan bo'lish kerak. Mana mana shu qiz mana yuribdi. Halol mehnat qilib Alloh ishlarini barakasini bersin. Aka rosa qiyin dedi. Oson emas dedi. Rosa qiyin dedi. Oson narsa yo'q, singlim. Oson narsa erishilgan narsa shirin bo'lmaydi. Aka bitta tashqarini ko'rsatsin-chi? Ha. Bitta tashqarini ko'rsatsin. Ko'chani bitta ko'rsating, tushib mashinadan. O'zini avtomashinasi bor shu singlimizda, mana kay. Filadelfiyada mana yomg'irmi deyman, mana? Yomg'ir, yomg'ir aka. Yomg'ir yog'yapti. Mashinalarning raqamlarini bitta ko'rsatib yuboring singlim. Ha. Benim muxlislarim mana Amerika'da mana. Qani necha? Ha, mana mana. Mana. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Mana. 70 aka. 70 aka. Yo'q, u har boshqa. Qashqadaryoliklar mana. Har boshqa-ku, shunday. Salom. Sizning o'zingiz qayerliksiz? Toshkentdan. Qayerdan? Sergelidan. Sergelidan mı? Şu yerden aka. Demek pastayani meni kuzatib borasan? Pastayani kuzatib borasan. O'zingizning mashinangizning bitta raqamini, raqamini ko'rsating, bitta raqamini mashinangizning. Bu endi bir qiziqarlida, chunki bu singlimizni o'zi ham meni kuzatadi. Pastayani. Ana, ana. VOH. Ha, Amerika ekan David. 54. Ana singlimizni o'zini avtomashinasi. Qora ekan, ha. Zapravkadami istaymanda, Shahnoza? Endi kunim qorong'i. Bu zapravka emas. Mashina qo'yadigan joy. O, parkovkami? Avtoparkovka. Aytingki, sizlar bitta avtokitga chiqarib beramiz. Albatta. Nima niyatingiz bor Toshkentga kelganda? Toshkentga borganda endi birinchi uchrat ota-onamni ko'rish. Inshaalloh. Aha. Yana nima niyatlaringiz bor? Sen de raqamimiz ko'rmayapsiz. Niyatlarim. Hali ko'p niyatim, qiladigan ishlar ko'p endi. Xudoning o'zi yordam beradi har bittamizga. Men ha. Men haqimda nima fikringiz bor? Yurtdoshlarga ayting. Omad tezi bersin, umringiz uzoq bo'lsin. Shunchalik xalqqa yordam qilasiz. Shunchalik nima tam ekan. Ancha odam sizni nimangizdan mashina olyapti. Nu hamma davolni Xudoga shukur. Mana ko'p kuzataman men ham o'zim. Muxlisizman. Nima desam ekan, shunaqa xalqqa foyda yetkazadigan inson bo'lganingizdan men juda ham xursandman. Men o'zim shu yerdan turib ham kuzatib o'tiraman-da, havas qilaman. Chetdan dop qarasa odam havas qiladi. Biz ham Xudo xolisi xalqqa yordam qiladigan darajaga erishilik sizga o'xshab bizga ham iloyim. Umringiz uzoq bo'lsin. Hamisha xursand bo'lib omadingizni bersin. Rahmat, rahmat. Shahnozaxon, umringiz uzoq bo'lsin. Allohim o'ylagan niyatlaringizga yeting iloyim. Siz bilan har doim aloqada bo'lamiz. Sizga bitta foydali narsa aytaman. Instagramingiz bo'lsa, Instagramingizdan shu Amerikada ekansiz, shunday chiroy bir yaxshi davlatda ekansiz, bu juda ham dunyodagi eng mashhur davlatlardan bittasi hisoblanadi. Adashmasam, birinchi yoki ikkinchi o'rinda turadi Amerika deb o'ylayman, dunyo bo'yicha. Shunday joyda ekansiz, yurtdoshlarimizga foydasi tegadigan videolarni chiqarishingizni so'rab qolaman. Bir Instagramingizni bekor turmasin, chunki Instagramlaringizda undaqa videolar yo'q, ko'rdim. Ertaga Amerikaga yurtdoshlarimiz borganda qiynalib qolmasliklari uchun o'zbek taomlari bo'lsa, misol o'zbekona restoran kafelari bo'lsa yoki bir arzon kiyim-kechaklar sotiladigan sifatli yaxshi skidkaga tushgan narsalar bo'lsa yurtdoshlarga ilining. Eng yaxshisini aldanib qolmaydigan yaxshi joylarda. Chunki Amerikaga Filadelfiyaga borganda New York'a masalan shunday joylarga borganda yurtdoshlar qiynalib yurmaslik uchun sizni videolaringizdan foydalanishadi. Kelishdikmi? Rahmat katta bo'ladi. Joningiz sog' bo'lsin. Kuzatishda davom eting. Biz hozir premier efir ham qilamiz Instagram, YouTube'da. YouTube'da bormisiz? Borman. Hozir YouTube'dan premier efir ham qilamiz. Katta rahmat. Siz bilan vaqtinchalik xayrlashamiz. Rahmat.
Rahmat, joningiz sog' bo'lsin. Hammangizga xayr. Yaxshi o'tiringlar, mayli. Kuningiz yaxshi o'tsin. Sog' bo'ling. Xo'p, gap yo'q. Amerikadan ham ko'rsatar ekan-da-mi? Ha, hozir ko'rasiz qancha joydan bor. Germaniya bor, Fransiya bor, Italiya bor. Hali ko'p muxlislarimiz juda ham ko'p. Ha. Xo'p, endi esa bu avtomashinani aytdik-a, demak. Aha. Xo'p, Gentra, buni aytdik, to'g'rimi? Ha, shunday. Sumovoyni qaranglar endi. Hozirgi kunda valyutni juda ham tekinga tushyapti. Sumovoyda $5,100 bilan chiqyapti. Oylik to'lovi 6,600,000. Общий summasi chiqadigan summasi 400 million. Ostatka qarzdorligi $5,100. Общий 480 millionga Gentra 5 yilga tushyapti Sumovoyda. Endi esa yurtdoshlar, yirtamiz buni ham. Ha, bu Sumovoyda yirtamiz. Sababi yurtdoshlarga arzonni ulashishimiz kerak. Arzonni? Endi ha, hozirgi kunda shunday valyutni kreditimiz, biz aytgandik, va'da bergandik, eslaysizlar, ha? Albatta. Valyutnini viloyatlarga ham do'stlarimizga qo'yamiz degandik. Mana xudo xolasa shu kun keldi. Bizlar podadan oldin chang chiqarmaymiz. O'zimizning shogirdlar, jiyanlar 2 marta chiqardi video. Mana viloyatga dedi, lekin afsuski viloyatga yopig'ida unda. Ko'p odamlar sarson bo'lib qoldi. Lekin men video chiqarmagandim. Sizlar aka viloyatlarga ham valyutni kredit ochildi, ochildi. $360 qayerda? 6,700 qayerda? Teng beraber. To'g'risida. O'sha uchun mana bemalol kelib sotib olish. $6,500 5 dona Gentra. Bundan ham beshta. Ho'p. Bitta savol bormi? Bemalol. O'z Capital Bank shu siz o'ylashingiz bo'yicha endi sizning fikringiz. Sizga savol beramiz. Vodiy va Xorazm Qoraqalpoqqa nimani yo'q qo'ydi avtokreditni? Endi meni fikrimcha deb o'ylayman. U yerlarga Toshkentdan berilgan avtomashinalarga prosrochka degani bu qarzdorlik degani. O'zbekchasiga adashmasam shunaqa bo'ladi-da, meni tushuncham bo'yicha. Prosrochka o'sha qarzdorlik ko'payib ketdi. U yerga berilgan, Toshkentdan berilganga, o'sha uchun nima dedi? Toshkentda Xorazm bilan Qoraqalpoq to'xtatib turadi-da, o'sha qarzdorligini yig'ib oladilar-da, kamaygandan keyin ochib beradi. Bemalol. Shunday. Vodiyga ham xuddi shunday. Qarzdorlik ko'payib ketganligi sababli vaqtincha to'xtatib qo'yilgan. Meni tushuncham bo'yicha shunday. Lekin tan olish kerak. Tan olish kerak. Aha. Bolam Instagram ko'ryapsanmi? Ha? Bosamiz. Ha. Tenga-penga demaymiz. Davr power ham demaymiz. Aha. Faqat kapital deymiz. Konkret gapda. Bo'ldi. Oldinda. Birinchilikda deganman, kapitalda. Yana birinchilikda. Shu uchun faqat kapitaldagi qani uchuvchilar, raislar iltimos qilgan bo'lardik, xalqqa yana yordam bersak, birgalikda xalq kapitalni tanlab turibdi. Butun O'zbekiston 70-60% kapitalni tanlab turibdi. Kapitalni boshliqlari, Centerbank xo'jayinlari iltimos qilib qolgan bo'lardik. Yana qanaqadir xalqimiz uchun, o'quvchilarimiz uchun foydali yengilliklar yaratib berib mana bu valyutni bo'yicha biz rosa takliflar bilan chiqqanmiz, iltimos qilib. Ba'zi birovlar aytishi mumkin, bu prosta berilish kerak bo'lgan narsa edi. Prosta berilish kerak bo'lgan narsa emas bu. Bu uchun biz katta-katta takliflar tashadik, iltimosnomalar qancha qildik. Shuni evaziga mo'j biz bilan birgalikda boshqa avtokreditchilar ham harakat qilgan bo'lishlari mumkin. Alloh ularning ishlarini rivojini bersin. Iloyam xalq uchun kurashgan bo'lsalar xullas qilib berdilar. Rahmat. Butun Capital Bankni boshlariga shu xalqimiz uchun valyutnini yo'lga qo'yib, bizni so'zlarimizni yo'q demaganlari uchun hammalariga rahmat deb qo'yamiz. Bitta like bosib qo'yasizlar, kommentariyada esa bitta chiroyli fikrlaringni bildirib qo'yasizlar. Xo'p, mana bu avtomashinamiz. Aha. 2 dona qolgan, 2 dona. Raz prodaja. Bu abiz bor bunda? Xo'p. Tak. Bitta lyuki yo'q. Lyuki yo'q ekan. ABS bor. Hamma narsasi bor. Bez lyuk. Jigar rang. Bez lyuk. Zeus. Shunday. 15 ming demaymiz. Boshlandi. 14,800 demaymiz. 14,500 ham demaymiz. Bu nima bo'lib qoldi narxi? Ko'p bo'lib qoldi-yu. 14,400 ham demaymiz. Ramon aka, ertaga javob berish bor gapga. Bozorlarni ham ko'rishsin.
$14,370 qilamiz. $14,370 2 dona raspradaja olasiz. 2 dona qolgani. 2 dona. Avtokreditga bo'ladigan bo'lsa $3,500 bilan chiqadi. Oylik to'lovi $337 xush kelibsizlar. Lider Avtositiga. Da, yo, bez probek. Bez probek bu. 23 yurilmagan bez probek. Bu viloyatlik do'stlarimiz uchun. Toshkent shahar, Toshkent viloyatidan keladigan bo'lsa, 3400, jahlim chiqsa 3300 bilan ham olib ketaversinlar. Ana akalar. Jahlim chiqmasin-da. Jahlingiz chiqish kerak ekan. Mashinaga jahlim chiqadi-da, yomon jahlim chiqadi. Mudrablardagilarga sindiramiz aka, sindirib tashlaymiz narxlarini. Birgalikda xudo xolasa. Shunday. Endi esa u tarafga ataka qilamiz. Ketdik. Bu yoqqa. Shunday. Bugun o'zi ochilmaydi qoldi. Qarang, odamni qarang aka. Aka, bugun dam olish kuni edi. Bugun biz faqat video syomka qilamiz degandik. Lekin Allohga shukr, endi akukalarimiz kelib turibdi. Eshiging bor joyda, bir manziling bor joyda odamlar keladi, eshigingni taqillatibdi. Albatta. Mashina ochib qo'yish kerak. Ma'qul kelsa oladilar, ma'qul kelmasa chiqib ketib aylanib keladilar, ko'rib keladilar. Nima bo'lsa ham Allohdan so'raymiz. Aldanmasinlar, firibgarga tushib qolmasinlar, insofli, diyonatli, Xudodan qo'rqadigan bir insonlarga uchrashlarini, shu nima deydi, o'shalardan avtomashina olishlarini Allohdan so'rab qolamiz. Mashinalarga tushib qolmasinlar, aldanib qolmasinlar. Rahmon aka, bularda uchi monitor ham bor ekan. Hammasiga bor. Ha, o'sha hammasida bor ekan. Hammasida bor. Monitor ham qo'shib beryapmiz ekan deb bo'lmasa. Ha, monitor ham beriladi, hamma narsa beriladi. Qarang, monitor, benzin, i pollik, i to'tda nima ham bor. Aka, Spark'ın ma'lumotini beraman-da, mayli, mana shu Spark uchun bitta raspradaja qo'raylik. Bir dona ekan mana shu Spark. 931, nomerini ham yozib olib kelinglar. 931 ga. 2022 ekan, 19232 km yurgan ekan. Benzinda ekan. Ana, priyamoy deb aytadi. Toza ekan. Hech qanaqa o'tkazborganimiz yo'q. Shunday. Ungacha buni nima qilib turamizmi? Nima deysiz? Tamom. Tamom. Vaqtdan yutamiz. Bir og'iz so'zingiz. Gap yo'q mana. Bunga ham qo'shib beriladigan narsalar. Yo, demaymiz degan gap-so'z endi boshlanadi. Shunday. Mana shu avtomashina 763 ekan. 367-si bor, narigi grafik ekan uniki. Muniki. Olib ber bolam. Xo'p. Gentra, mexanika, bez probek, zavodskoy gazlari bor. Ha, metani bor buni. Metani bor. Barcha rasxodlari ichida. Viloyatdan kelgan yurtdoshlarimizga xo'p, $4,500 bilan chiqadi. Oylik to'lov $300 nima deyapti? Oylik to'lovi $300. Hurmatli obunachilar, Gentra mana aka. Gentra. $4,500 bilan chiqadi. Qarang, hozir savol kelib qoldi menga aka. Hozir mana $300 deyapmiz. Hozir bularni addini aytamizmi yo o'sha bular ichida ketyaptimi? Shuni. Bilmay qolyapman. Chiqib ketdi. Mana shu Gentralarga bor-ku, mexanikalarga. Hop. Raspradaja e'lon qilaman, $400lik bonus podarka. Ichida. Monitoram, 4 ta yumshoq balonam, polligam, 20 litr benzinam. Sovg'a shuni ichiga. Monitor. Javob. Ana akalar. Olsinlar maza qilsin. $300 oyiga akalar. $300 oyiga. $400 mana bu bonuslarni ham qo'shib beryapti. Ham ichiga. Nechta mashina endi bu? Aka. Bilib qo'yingda. Eta tugab qoldi demasmi? 10 dona qilib beraman. 10 taga. 10 dona bor. 10 ta jentraga. 4 dona oqdan bor. 3 dona Kinda, 2 dona Kinda Blue bor. 2 dona Zeus bor. Yana 2 dona Dark Moon Blue'si bor. Tashqarida bor ekan yana. Da, shunday. Bo'ldi. Naqd pulga keladigan bo'lsak, bozorni ham ko'rishsinlar. Qo'y ko'r, aylanib ko'r, o'rgilib ko'r deydi. Mana. Lubbo joyni ko'rsinlar. Naqd pulga $14,000dan. Naqd pulga. Naqd pulga. Borsinlar, bir ko'rsinlar. Yana shu narsa aytaman. Meni videolarimni qo'yib chiqyaptilar. Biz birovlarga o'xshab $100 kam demaymiz. $200 qilib beramiz, $300 qilib. Qo'lingdan kelsa $500 kamiga qilib ber. Meni gapirim nima qilasan? Mazza qilmaysanmi? Ha. To'g'risida bilasizlar, bir 500 qadam oldinda ekanligimni hammasi biladi. Shu uchun foydasi yo'q, menga ta'sir qilmaydi u gaplar. Ular yosh yigitlar, shu uchun o'zini yo'nalishi bo'yicha olib ketgani yaxshiroq. Xo'p,
Demek 14 bin dolardan naqd pulga, naqd pulga berilganda şunu aytib o'tishim kerak. Oformlenie pulini o'zlari to'laydi. Bu birinchisi. İkincisi bonus berilmaydi. Sababi o'zimiz 14 bin dollarga olganmiz. To'g'ri. 13 900 dollarga olganman, 100 dollar bilan generalni qilganman, 14 bin dollarga o'zimga tushib turibdi. Ana, aziz yurtdoshlar, xo'p, faqat kredit qilib olganda qo'shib beriladi. Shunday. Çünkü kreditte fayda kılamız. Elbette. Yolgun yapırma 700 dolar, 800 dolar faydamız var da. Nakpul bulu da olması bu üç adamda gerek yok. Nakpulga hiç kim gereğmez. Bitti, özüm hem gereğmez mi? Nakpulga pipi bulan bir kegin, bir kegin. Maaşı bulanı özüm satı ötürdü gereği bulsun nakpulga. Hiç kim gereğmez. Hiç kim gereğmez. Pulunu sana oladı, Natarizge çıkın gidi böldü. Bu şehirden hayırlaşı oraya uğradı. Hiç kim karama götürmeydi onu. Nömerde yüge var tak olur. Avtokreditte 70 de adam sarson. Ama işte. 70 de adam harakat qilyapti. Bizdan avtomashina xarid qilganlar, kommentariyada bir fikrlaringizni bildirsizlar mehnatimiz haqida. İnsonlarga bo'lgan hurmat, izzatimiz haqida bitta kommentariyaga yozib qoldirasizlar. Ana, Spartak chiqdimi? Ana, Spartak ham chiqdi, mana Rahmonov. Spartak chiqdimi? Demak, bu avtomashinamizni aytib bo'ldik, 10 ta qo'ydik bu avtomashinamizda. İçinde bir donasi bor, mexanika jentramizda. Bir donasi bor. Biz metan bo'ladi, ABS'i bor, hamma narsasi bor. Faqat mexanika jentra naqd pulga 13,5 ming dollar. Bir dona rasprodaja. Ana kela, jentra 13,5 ming dollar bo'lib ketdi va. 13,5 ming. Baqirib-baqirib gapiraveramiz bir dona. O'sha mashinaning raqami 367. Sotganimda videosi bilan chiqaraman. 367 nomeri. 367 raqami. Bitta mashina faqat. Bir dona. Bir dona skidkada. Bez metan 500 dolar 4000 dolar bilan chiqadi, oylik to'lovi 300 dollarni tashkil qiladi. Bemalol olib sizlarga aytaman. Rasprodaja. Turaversin. Xo'p. Spark avtomashinasi. 2022. 19 ming yurib turibdi. Top toza 100%. Avtomashinani 2,5 ming dollar bilan kelib ketaverasizlar. 2,5 ming dollar bilan. Bizlarga bittan narsa aytaymi, meni gapirib voy dod deb jon urib yotganlar bor-ku aka. Key bitta qo'shiq aytib bering mana keling, keling uka jonim. Keling Sardorjon ukam. Bu meni jigarim ukam-da bu. Ha. Mashina oldiroqqa chiqamizmi? Mana shaqa chiqing siz yonimda keling. Ko'ra olmaganlar uchun bitta qo'shiq aytamiz boyagini. Undan oldin bir so'zda aytaman. Klientlarni bechoralar qochirib o'ldi ular. Qo'shtirnoq ichidagi avtokreditchilar mendan necha yil oldin chiqqanlar. Qochirishlariga sabab esa odamlarni aldab, kraskasi bor, yarimi yo'q ulangan mashinalarni berib, bitta bolta turadigan nechta odamlar mashinada hali haydaganim yo'q, uyimda turibdi, hayda olmayman, yurmaydi mashin deganlari mana bundan. Haqiqat kerak bo'lsa. Shu uchun dodvoy qilmasinlar-da. Endi ular ham ko'pchiliklari ham bes probekka sekin-sekin o'tishyapti. Ko'pchiliklari foydasi yo'q. Dodvoy qilib meni yomonlab chiqsinlar. Alloh bilsa bo'ldi. To'ppa to'g'ri. Alloh bilsa bo'ldi. Qalb toza bo'lsa, xalqni o'zi biladi. Unga dodvoy qilish kerak emas. Shu ko'ra olmaganlar uchun bitta qo'shiq urib yuboring ukajon. Olmasingdan turib kafan bitsalar. Dosting man de bortan şol sansalar Kadar temayi deyip zahar versalar Ahir men sizlere yakşı korardım, yakşı korardım Canım birerdim, candan geçerdim Sizini de dostlarım yakşı korardım Canım birerdim, ben sizini de dostlarım La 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 Rahmat ukajonim, rahmat. Joningiz omon bo'lsin. Allohim ijodlaringizga ijod qo'shilsin, ovozingizga ovoz qo'shilsin, Sardorjon. Baribir yaxshi ko'raman. Haligi Instagramda chiqib turibdi-yu. Insonni iloji boricha, boricha qabul qilishimiz kerak. Bunisini yomon desak, bunisini yaxshi desak, İnsonda hammasida kamchilik bor. Barchada kamchilik bor. Kamchiliksiz ideal inson bo'lmaydi. Sizlarga maslahatim
Do'stingiz bo'lsin, opa-singlingiz bo'lsin, ota-onangiz bo'lsin, boricha seving. Boricha va o'zingizni ko'niktiring ularni boricha sevishga. Eng yaxshi usuli shu. Sizlarga bir do'stlik maslahatim. Jonlaringiz omon bo'lsin, like bosib qo'yasizlar, videoni buyog'ini portlataman. Prosta portlataman. Spark tan narxi nechi pul? Sparkni tan narximi? Nuqul o'zingizni foydangizni o'ylaysiz. Bu kobotlardan ham ko'rsataylikmi-da? Naqd pulga 11 ming dollarga berib yuboramiz. Mana. Naqd pulga. Naqd pulga 11 ming dollar. Jahlim chiqsa 10800 ga ham berib yuboraman. Yana bitta. Yana jahlim chiqsa 10700 ga berib yuboraman. Yana bitta chiqamiz? Bizlarga 10600 ga berib yuboraman aka. Jahlim chiqsa. To'g'risida. Javob aka gapga. Bizlarda kirlosi almashgan, kapoti yo'q, motorni boshqa mashinnikini qo'yib qo'ygan narsalar yo'q. Yo'q, unaqa narsa. Men odamlarni yaxshi ko'ramanmi, yaxshi narsa beraman. Voy. Undaqa yarim yo'q mashinalarni bor-ku, 500 dollar bilan chiqarib beraman. 500 dollar bilan, ha? Prosta men undaqa narsa bermayman. Bermayman. Kerak emas. Bir insonga berdingmi? Arasi 300-400 dollar farq qilar. Bor 500 dollar farq qilsin. O'sha pulini remontga ishlatib yurgandan ko'ra tozaroq mashina olishlarini maslahat beraman men yurtdoshlarga. Tozaroq mashinani. No, va to'g'ritga kelar aka. A. Endi achchig'i keladi menda. Endi achchig'im keladi. Ha. Qaranglar. Aprislarda bitta stilini aytib beraman. Qaranglar. Men o'zim bordim-da endi bir ikkita yaqinlarimiz bor, avtokreditchilar. Sen mana uning narxini vaqti arzon aytording desam, u 2023 edi deydi. Qaranglar. Yili pastmi? 2023, kuzov 24. Ha. Dekabrda oxirida chiqqan mashinalar 23 qilib berib yuborgan. Tex pasportni men o'shani aytdim deydi. A sen qanaqa qilib 24 bosh aytilmagan? Yangi 5 probek 0 avtomashina deyilgan desak, endi kelgandan keyin tushuntiramiz dedi. Yili nima ekanda bu narsa? Ha, domchilarni ham nechtasiga bordim. Haqiqiy domchilar bo'lsa bor-ku, manaman degan domchilar bo'lsa, tekin reklama qilib beraman. Tekin. Faqat o'zlaring bilan bordik, reklama qildik, ahvolni ko'rdilaring-ku. Manonga javob bera olmaydilar ko'pchiligi. Ko'pchilik to'g'ri. Domchilarga tosh otmoqchi emasman. Jonlari omon bo'lsin. Faqat qilingan reklama o'sha aytilgandek bo'lsagina qilish kerak-da. Ko'rib turibmiz, ko'p bloger ballarni borlayapti, reklama qilinyapti, lekin telefon qilinsa boshqa gaplar. Yo, aksiyamiz tugadi, yoki bo'lmasa bonusimiz tugadi, palon bo'ldi, pismadon bo'ldi. Telefon qilishsin, tekin reklama qilib beraman, lekin o'shanga javob berishsalar, doskanalni tushuntiraman-da. Aytilgan gapga javob berish kerak. Nechi kun shu reklamamiz nechi kun deyman? 10 kun. 10 kun. Nech pul qilib berasiz? Kvadrat qanchadan qilib berasiz? Palon qilib berasizmi? Har bir narsani so'rab, surishtirib, aniq qilib keyin chiqarish kerak-da. Keyin talab ham qilishni bilish kerak. Reklamani olib kelinglar, mana kay sizlar uchun bosh to'lovi tekin ketdi. Oylik to'lovi yo'q. Yo necha yilgaligi yo'q. Qachon, qayerga, qancha, nima qilib berishi yo'q. Uni sifatiga kim garantiya beradi? U o'sha joylari yo'q. Ertaga biz olib borib odamlarni ne eshitasiz mana yo'qolib ketdi, mashinchilar ham, domchilar ham o'shanaqa bo'lib qolmasligini bir oldin olishimiz kerak-da. Haqiqiy o'zini qurilishiga ishongan, o'sha so'zlari rostligiga ishongan joylar bo'lsa, ne to'lka dom, любой joy bo'lsa, tekin reklama qilib beraman. Mana naqdga sotilibdi o'shi. Sotildi o'shi bu. Shu ko'p zakladan berildi. Xo'p, demak, boyaginday qilib aldashimiz kerak emas. Bor narsani aytamiz. Borini aytamiz. Bonuslar ko'paytiramiz. Hammadan shu beramiz aka. 2024-yil. Aha. 5 probek. Avtomat. Avtomat korobka. Sakadiska. Sakadiska. Abes bor. Abesi bor. Yurilmagan. Avtomashinasini. Barcha bonuslari bilan birga viloyatlik viloyatdan kelgan do'stlarimizga bosh to'lovi 3900 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 317 dollardan bo'ladi. 5 yilga. 5 yilga. 5 yilga obshi 4000 dollar, 18000 dollar, 22000 dollarga tushadi 5 yilga. 5 yilga. 5 yilga kobalt full pozitsiyasi, oq va qorasi. Endi bonuslarini olib tashlaydigan bo'lsak, bonuslarini 3500 dollar bilan chiqarib beraman. Stop shu yerda. Konkret olmoqchimisiz? To'xtab turinglar, videoni davom etaylik. Davom etyapmiz. Mana shu balaga
bitta naqd sindirib beraman. Bo'ldi. Ketyaptimi? Davom etyaptimi? Ketyapti, ketyapti. Mana bitta mijozimiz bor ekan, xaridorimiz. Aha. Shu yigit buni bilib qolishimning sababi ozgina balaroq gaplashib turgan ekan. Shunga iltimos, video olib turdim desam, aka mashina olmoqchi edim deganiga men aytdim, shu yigitga bitta skidka qilib beray, bir sindirib beray narxini. Bir mazza qilsin mana shu yigit. Xo'rma, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz aka. Charchamagina. Bozorlar yaxshi bo'lyapti. Allohga shukr. Qayerdansiz aka? Toshkent. Toshkent. Shaharda o'zidan. Shaharda. Qayerda adres? Chorsuda. Chorsuda, ha? Nima avtomashina olmoqchisiz? 4500 ko'chadagi 12-siz yoqib qoldi bizga. 12 sa? Xo'p. Qaysi? Shuni olmoqchimisiz? Nech pul bilan qilib beraman dedi? Mana 4300 bilan. 4300 bilan dedimi? Sizga polli bak benzin. 7D pollik. I yana $300 kamiga oling. Bo'ladimi aka? Bo'ladi. Bozoringizni bersin. Joningiz sog' bo'lsin. Javob, ha? Bo'ladimi aka? Ko'ningizdagidek bo'ldimi? Ha, xudoga shukr. Joningiz sog' bo'lsin. Qilib ber Zoirjon. Odamlar mazza qilsin deyapman-ku. Nima bo'ldi endi Zoir aka? Pollik bilan benzinning o'zi $100. Albatta. $300 tanlab tashayapman, $400 kamiga. Ana. Mazza qilsinlar. Yo, to'g'risi shunday bo'lsa. Jayga ushadingiz, jayga. Lubboy odam kelsin, men oldimdan chiqib qolsa bor-ku. Men puliga qarab o'tirmayman. Syomka paytida, ha? Aka Luboy vaqt. Mashinada men yuraman o'rtada. Luboy vaqt. Yana ozgina balaroq gapirsalar, yana ko'proq bonus qilib beraman. Qilib beraman aka. Men odamlarni yaxshi ko'raman. Men boricha qabul qilaman. To'ppa to'g'ri. Menga xiyonat qilgani qancha, ularni ham yaxshi ko'raman. Ko'zim oldiga shu narsa yillik qo'yib qoldi. Yo, ochiqcha gap. Menga nomardlik qilganlari bor. Menga nomardlik qilgan bor. Insonlar bor. Yaxshi ko'raman ularni. Nimaga? Ular o'shunday vaziyatda bo'lgan. Bugun guvoh bo'ldik aka biz. Bugun guvoh bo'ldik hali ertalab. Guvoh bo'ldingizmi? Ha, o'zimiz guvoh bo'ldik. Ko'rdingiz-ku. Ochib ketdik-ku yoningizdan. Jonlari sog' bo'lsin. Men baribir yaxshi ko'raman ularni. Insonni boricha yaxshi ko'rish kerak. Prosta bilib qo'yish kerak. Mana bu sal aprisroq, ehtiyot bo'lish kerak. Mana bu sal yolg'onchiroq, ehtiyot bo'lish kerak. Mana bu esa bu bilan mazza qilish kerak-da, shu yerda xayrlashish kerak. To'g'ri. Bilish kerak. Haqiqat. Kim bilan qayerda, qanday holatda o'tirishdi, turishdi bilish kerak-da, shu vaziyatdan to'g'ri foydalanish kerak. O'sha insonlarni yomonlash kerak emas. Yomonlamaymiz. Biz ularni boricha yaxshi ko'ramiz. Xo'p. Demak, Cobalt'larda naqd pulga qancha qilib beramiz endi? Sardorjon, keling. Uras o'tgan qalagiday. Xo'p, Cobalt'lardan naqd pulga, aha. 14200 demaymiz. Va 14000 ham demaymiz. Bozorlarni ham ko'rishsin, avtokreditchilarni ham ko'rishsin, menga grafik olib kelishsinlar xohlasa. Aha. 13900 ham demaymiz. Yashang. 13800 ham demaymiz. Tez Zoirjon, yuragingga tushmasin ukajon, yuragingga tushmasin. Har aytganingizda duk duk deb ketaveradi. Ozgina ketar ekanda, 10 tasidan $100 kam bersang, $1000 kam berar ekansan. $1000ga uka bir nima olayotganingni ham o'zing bilasan. To'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Xalq mazza qilsin bir. Xalq mazza qilsin. 13750 ham demaymiz. Mazza qilsinlar uka. Nima deding? Qilsinlarmi mazza? 10 dona beraman. 10 ta. $13700 raspradaja. Ana, kelin. $13700 $650 bor degan odamlar bo'lsa, bozorga ham tushib o'tirmasinlar, mashin sotaman deb olib kelsinlar, o'zim olib qolaman. Ana. $13700 olib qolaman, olib kelsinlar. Qoyillik. Bo'ladimi? Nima deyapti? Lider. Yemaymiz deyapti. Demaymiz dedi-ku. Ha, bo'ldi. Demak, 10 ta qo'ydikmi shunda? 10 dona. 10 dona. Xo'p, avtokreditga olaydi. Bolam qo'shib yuborasan, yana ol davomini. Davomi bormi? Davomini ol hozir. To'xtab tur, bir narsa deb yuborishim kerak edi, esimdan chiqibdi-da, deb bolam. Meni videolarimni qo'yib yoniga, men bu akaga xusumatimiz yo'q. Uncha demaymiz. Muncha demaymiz. Biz deymiz-ku, mana naq qilib beramiz, deydigan mashin sotuvchi ukalarimiz qiynalib yurmasin. $13700 arzonroq duxi yetsa qo'yishga,
o'zimga olib kelsin, olib qolaman. Xalqni mendan arzon aytdimi, demak xalqni aldayapti. Xalqni aldayapti. Agar xalqni aldamayotgan bo'lsa, o'sha puldan olib kelsin, 13700 dan 50 dollar kamiga olib kelsin, o'zim olib qolaman. Mana bitta fakt sizlarga. Mendan arzon aytdimi, bozorga olib chiqib o'tirmasin, men oldimga olib kelaversinlar. O'zingiz olib qolaver. O'zim olib qolaman. Bosing bitta ko'za. Dostum havalanıp gitme özünden, zorlarını başına geçen dünyanın azın deryalarını pul kısır yazımı kendim ben bir parça kaldırma yutken dünyanın kim nedir küydürüp İrem Bağda, kim nedir öldürüp yaşlık çağda, nelerinin o halin tutken dünya bu. Canım sağ olasın ukacanım. Demek 3 yılga böyle edigen bosa hafta kreditke 3600 dolar bilen baş tölava aylık tölava 475 dolardan 3 yılga opsi avtomashinanın tan narxı 3 yılga opsi tölovi, boş tölovi, harajatları, bonusları bilan birge 3 yılga 20 min dollarga tushadi. Opsi. Manaka jigarlarim, manaka. 475 dollardan oyiga 36 oy. Boş tölovi 3600 dollar bilan. Chiqyapti. Barcha rasxodlari ichida. Opsi. Hamma rasxodlari. Kofelari ham ichida. Tekin. Choylari ham, obedlari ham. Roza kunimizda iftorliklarimiz lyuks dasturxon. Gasinsalarimiz ham lyuks. Bizlar bersak lyuksini beramiz. Ba'zi birovlarga o'xshab, brata aka 20 altir bizim beryaptikan ba'zi birov joylarda siz nima deysiz? Biz polni bak bizim qilib beramiz deb qo'yibdi-ku. Omadlarni bersin, yoniga 4 ta balon qo'shib bersinlar. Haqiqiy skidkash, haqiqiy haliga bonus qilib beraman desa xalqimizni o'ylasa, monitor qo'yib bersinlar, xalqimizni o'ylasa, oyoqlarini tagi rasvob qolmasligi uchun polik qo'yib bersinlar. Ana, ha bu boshqa narsa. U uchun ozgina sal yurak kattaroq bo'lish kerak. 3700 dollardan bo'ldi. 400 ta mashin, 500 ta mashinga har bir mashinga 300 dollar, 400 dollardan bonus hisoblang. Qancha pul bo'ladi? 400 dollardan 10 tasiniki 4000, 100 tasiniki 40 ming 100 tasiniki. U yog'ini aytib o'tirmayman. Yuraklarini ushlab qolib, validol ichib o'tirmasinlar. U 40 minglik bonus berish uchun tagiga bir 100 ming dollarlik mashinani yurish kerak. Yo bir 10 ta 15 ta uyi bo'lish kerak. Mayli, jonlari sog' bo'lsin. Prosta raspradaja qilish, skidka qilish mana bunday bo'ladi. Liderga ko'proq yarashadi-da. Hamma o'ziga yarashadigan ishni qilish kerak. Ko'rpanga qarab oyoq uzat degan maqollar bekorga emas aziz yurtdoshlar. Demak, 3 yilga avtomashinamiz 16600 dollar i 3600 dollar, obshi 20 ming dollarga tushar ekan 3 yilda Cobalt avtomashinasi. Har doimgidek aytib o'tganimdek aziz yurtdoshlar, bitta yolg'iz o'zingiz bo'lsangiz, Yandex qilaman deb turib, Yandexga ishonib turib, tavakkal qilib yoki tavakkaliga avto kredit qilib olishlaringizni maslahat bermayman. İmkoniyatlaringiz bo'lsa, siz uchun aka-ukangiz yoningizda tura oladigan yoki ayolingiz ham ishlaydigan yoki ota-onangiz, "Bolam, qo'rqma, qiynalib qolsang o'zim yordam beraman." desagina avtokredit olishlaringizni maslahat beraman. Yoki farzandlar. Yoki farzandlari, konechno farzandlari yordam bermasa, otasi uchun olib bermasa, bu nima degan zamon? To'g'ri emasmi? To'g'ri. Shu uchun o'shanday holatlarda qiynalib qoladigan ishni qilmasinlar. Mazza qilib o'ynab kulib. Endi bu valyutnida borki bu arzon bu. Uni o'ylanmasalar ham bo'ladi. 13%-ku, to'g'rimi? Ha, 13%dan ketdik. Endi ba'zi bir joylarda 5%, 7%, 8%, 9% deb qo'yibdi. U noto'g'riroq tushuncha. U dehqonchiroq. U o'zlarini o'zimizni o'zi boshqacha hisob-kitobimiz bor avtokreditchilarda. O'shandaqa hisob-kitob bo'yicha aytiladi. Asli haqiqat yillik foizi 13%dan.
13%. Ha, oylikka hisoblaganda o'sha 8% 10% dan tushadi rasxodlari bilan. Oylikka hisoblaganda shunaqa tushadi. Prosta chaqirib olish uchun 8% 10% 5% demaslik kerak. O'zi sumovoylar 28-24% vaqtida ko'chalarda barnerlarda 14% deb qo'yardi. Nima ekanligini tushunmasdim. Tushunganman. Prosta nima uchun unda qilib qo'yishlarini tushunmasdim. Yozilganini bilmayman. Shunday. O', mana buni qaranglar. Labomiz, damazimiz. İyi, mana qochib turing, voy. To'siyapsiz. Trekkerimiz turibdi mana bu yonda, mana ko'ringlar. Buni ham bir aytib ketasan aka. Damazi bor-ku. Aha. Damazi borlar, eng boylar deng aka. Ha. Imona xon, shu yerdan turinglar bitta, kelinglar. Imona xon, do'stimiz. Aha. Xudo xolasa biz bilan birgalikda hozir bu yerda ish o'rganib yuribdi. Inshaalloh. Shu Lider Auto City'da men ham ishlayman xudo xolasa, men ham o'z kuchimni ko'rsataman deb turibdi. Hozir sinov muddatida, hozir ishlarni o'rganyapti. Shu uchun hozir taklif qildim. Hali Instagramlarda bitta qizni ko'rib qolamanda, shu qizga sal o'xshatib yuboraman. Bu Damas. Buning 4 ta baloni bor. Rangi esa oq svet. Bu katta bolalarning mashinasi deb chiqadi. To'g'risi, men o'zbekcha, ruslar o'zbekcha gapiradi, to'g'rimi? Gapirishni bilasanmi o'zbekcha? Bilasan-a? Ha, shuning uchun men aytmoqchi bo'lganim, iloji boricha to'g'riroq gapirishni o'rgatish kerak. Shu Instagramda chiqadigan qizimiz meni oldimga kelsa, bir hafta yursa, o'zbekchani yaxshilab tushuntirib yuboraman. Chiroyli qilib. O'zbekchani chotki gapiraydigan bo'ladi meni oldimga kelsa. Qandarajasiga? Dehqonchasiga o'rgataman-da men unga. Mayli, omadini versin shu qizga. Omadini versin. Qarang, bu hozir hazlashamiz-da. Damazga ham balon pullik hamma qo'shib berilyapti-mi? Qanishdim. O'tgan safar yo'q edi lekin. Endi 7 da pullik beraman. Jahlim chiqdi. 7 da. 7 da pullik beraman. Ha. Xo'p. Qani bundan arzon bersa, o'zimiz olib qolamiz. Endi ko'raman martlarda. Mart bo'lsang maydonga chiqdik-ku. Maydonga chaqiraman martlarda. Qani bir kelsin. Bir ko'ray qani. Damas 10 dona raspradaja qo'yaman. 10 ta. 10 ta. Aha. Nima qaniki, Sardorjon? Keling-ku. 10 dona Damas raspradaja. 10 dona Damas raspradaja qo'yamiz. Shundan arzoniga meni videomni qo'yib chiqarsalar, shu zahoti telefon qilaman, hammasini olasiz. Video syomka qilaman, nechta Damas bo'lsa o'zim sotib olaman. Ehtiyot bo'lsinlar. To'g'rimi aka, mardlikmi yo nomardlik qilyapmanmi? To'g'rimi aka, mana men shu narsani qo'yaman hozir. Raspradaja e'lon qilaman. Arzon narxga. Qani qanday bo'lar ekan? 8,5 ming demaymiz. 8400 ham demaymiz. 8350 ham emas. Qashang. 8350 ham emasmi? 8300 ham emas. Ha. Aka zarariga beraman. Beraman. Bir ko'ray avtokreditchilarda shunday beraladimi? Xalqim, xalqim dedi-ku, bitta ko'ray qani. 8300 ham emas, dedim ha. Demadim hali. Yo, dedingiz. Dedimmi? Ha. Kofelari, choylari ichida. Aha. Haligi blogger bolalar meni videomni qo'ygan gap yo'q. Bosingizlar. Jonlari sog' bo'lsin, bosinglar. Mana shunaqa qilish kerak videoni. 8250 dollardan 10 dona Damas raspradaja. Nima deyapti? 8250 dan arzoni bo'lsa o'zimga olib kelsin, olib qolaman. Anna. Duxi yetsa video chiqarsinlar. Qanday bo'ldi? Xalq maza qilsin. Ya, maza qildi вообще. Avtokreditga bo'ladigan bo'lsa. Yo'q. Avtokreditga. 2600 dollar bilan. Aha. 4 ta yumshoq balon 200 dollar. Hop, 30 dollar. 20 dollar 92, 20 litr. 20 litr emas, polni bak benzin. Ha, bitta endi. Ha. Polni bak benzin Damazga. Aha. 7 da pollik, 4 ta yumshoq balon 300 dollar bo'ladi. 300 dollarlik bonusi ichida 2600 dollar bilan. 2600 dollar bilan. Viloyatliklarga. Surxondaryo, Qashqadaryo, Buxoro, Samarqand, Navoiy, Gulistondaryo, Jizzax. Dan kesalar va Toshkent viloyatidan kesalar. 2600 dollar bilan barcha bonuslari ichida. Oylik to'lovi 200 dollardan kimni qiziqtiryapti? Toshkent shahardan bo'ladigan bo'lsa
2500 dolar bilan barcha bonuslari bilan bonuslarini olib tashlasak 2300 dolar bilan marhamat kelaversinlar. Xolasa bonusini olasin, xolasa o'zingizda 300 dolar bilan. Yana bitta narsa aytaman. Mendan arzon chiqara olsalar o'zimga olib qola, o'zim olib qolaman. Bozorga sarson bo'lib yurmasinlar, Instagramlarga ham qo'ymasinlar. Bunday qilib yurmasinlar, olib kelsinlar. Men o'sha bahoga olib, o'sha bahoga sotishni yaxshi ko'raman. Foyda qilmasam ham. Endi yana bitta narsa. Avtomashina xarid qilganingizda Damazda 10 tasidan 6 tasida kraskasi bor. Men olmayman undaqa mashinalarda. Kraskasi bormi? Kraskasi borini. 8100 dollardan beraman undaqa kraskasi bor Damazlarda. Bu birinchisi. Ikkinchisi esa, demak 200 dollardan 5 yilga Damazda aytdik. Opshisini ham aytaman, men qo'rqmayman. 11800 dollar, 2500 dollar, 13500 dollar, 14000 dollarga tushadi. 5 yilga Damaz. 14000 dollarga 5 yilga. 3 yilga bo'ladigan bo'lsa 3 yilga bo'ladigan bo'lsa bir 11000 dollarlarga tushadi-da. Opshi. Opshi. Hamma yo'q ichida. Hamma narsasi ichida 11000 11500 dollarlarga tushadi. 3 yilda bo'ladigan bo'lsa bemalol kelishlaring mumkin lider avtositiga. Mana bu mashinalarda bor-ku, mana bu mashinalarda. 8000 dan berib yuboraman deyap turdi buni. Undan ham arzon berib yuboraman. Bu ne? 3 dona bor. 3 dona. Ha, 3 dona bor. Keyin aka, hozir 8000 dan kamiga beraman deyapsiz, ertaga javob berish ham bor aka. Lider faqat javob beradi, javob beradi. Biron marta bironta odam xafa bo'lib sizlarga telefon qilganmi? Yo'q. Qilmaydi ham. Chunki bu yerda egasi bor. Egasi bor joyda ertasi bo'ladi. Albatta. Ha. Damas 8200 ham demaymiz. Voy. Qisqacha qilib qo'yamiz. 8000 ham demaymiz. Voy. Ana. Semizlik etmasin. 7950 ham demaymiz. Aa. 3 dona bor, olib ketsinlar. 4 donami qolgan, ashyolarda yotibdi. Bu endi bu endi bu quturatda bu svet. Aa. Endi yoz keldi-ku. Yoz keldi, ha. Ha. 2024 Damas, 23 ham bor arasida aralash, 1 dona. 1 dona. Aytib o'tamiz bizlar shunday. Aha. 7900 dollardan olib ketaverishsinlar, kafe choyi hammasi ichida. Ichida. 7900 dollar. 900 dollardan mana akalar 8000 demayapti. 4 dona qolgan olib ketaverishsinlar. 4 dona. Avto kreditga bo'ladigan bo'lsa, aha. 2100 dollar bilan. Aha. Oylik to'lovi 200 dollardan olib ketaversinlar. Mana azobunachilar. Qarang, Rahmonalar aka, hozir shuncha bonus qo'yyapmiz. Bu qaysi kungacha? Shuni ham aytib qo'yinglar aka. Bugun 23 martmi? Aha, ertagidan chiqadi. Ertaga qo'yiladi. Aha. Martda oxirgacha. Ya'ni mart oxirigacha. 30 dan qaytadimi? 30. 30 mi 31 mi? 31 dan qaytsa 31 dan, 30 dan qaytsa 30. Xullas, martda oxirgacha. Aha. Aprelni 1 bo'ladimi? Mhm. 1-aprelda aldamaymizmi? Aprelni 1-ga biz aldamaymiz. Aldoqchilar aldaydi. Biz demaymiz aka. Biz demaymiz. Ha, bo'ldi. Aprelni 1 kuni video chiqaramiz. Aprelni 1-ga boshqa video chiqaramiz. Xudo xolasa. Lekin men shuni 100% garantiya berib aytaman. Mashinalar narxi ko'tariladi. Tez kunda harakat qilib qolsinlar. Men qiziqtirib turganim yo'q. Bundan oldingi videomga 13500 dan kobaltlarni qo'ydim. Qani 13200 13300 tiqilib yotibdi deganlar borki, negativchilar. Olib kelsin qani, bormi? 13200 dan. 13500 dan olaman. 13600 dan olaman, olib kelsinlar. Ha. Ha, 13500 dan full avtomat. Full avtomatda, oqini 24-ini. Mana azobunachilar. Mana mokrini ham berib yuboraman shu oq puliga. Oq puliga berasizlar. A, buni nima deyapti ekan mana u, mana u. Labomi? Ha. Keling bir o'tirib, metta bu ustida bunday gaplashib bir suhbat quraylikchi. Labonimi? Ha. Tras prodaja qilamizmi? Shunday qilamiz, aka men aytinglar. Tepaga chiqdim-ku. Yo, bismillah. Tashavvursh yo'q. Do'sting ko'p bo'lsa xor bo'lmaysan. Qani? Laboni 8400 demaymiz. Demaymiz. 8300 ham demaymiz. Hop. 8200 ham emas. Demaymiz. Demaymiz, ha? 8100 dollardan raspradaja 5 dona qo'yaman, olib ketasiz. 5 dona. 5 dona. 8100 dan 2024, 5 probek, oq, biz ana sariq, yashil, ko'k chalg'itmaymiz odamlarni ahmoq qilib, unaqa qilib. 2024 5 probek. Bosh to'lovi 2700 dollar bilan, oylik to'lovi 190 dollardan
Marhamat, kebap ketyorsizlar. Aka, o'tgan safar ham bitta bonus qilgizdirib berdingiz laboga. Ko'pchilik yozdi aka, yana borsangiz yana birinta bonus qilgizdirib bering, bir narsa qo'shtirib bering. Shu obunachilar uchun deydi. Bir nima qo'shib bera olamiz endi aka? Aksiya bittasiga. Aka, 2700 dollar bilan bosh to'lov, oylik to'lov 192-190 dollardan tushib turibdi 5 yilga. 5 ta laboga 5 ta kirmoshina qo'yib bersam bo'ladimi? Yo'q. Bo'ladimi? Bo'ladi. Aka nima dedingiz? 5 ta kirmoshina 300 dollar turadi avtomat. 5 ta ya? 5 ta kirmoshina 5 ta laboga. Olib ketaversinlar. Nima deyapti? Har xil sveti bor, xohlasalar xohlagan svetini olib ketadilar. Laboga yuklab olib ketaveradi. Laboni mokri asfalti bor. Ha. Haligi oqi bor. Oqi bor. Ko'ki bor, osmon rangi bor. Shunday xohlaganini olib ketsa, tanlab olaverasiz. Akalar 5 ta qo'yapti, 5 ta kirmoshina ham qo'yib qo'yapti. Shunday. I teng bo'lib. Avtomat bizdan pol avtomat, yarim avtomat. Yani ulangan, unaqa narsa bermaymiz. Haqiqiy original narsa beramiz. 8100 qo'yardikmi shu? Hoffmandan. Hoffmandan. Qani Hoffmandni xo'jayini chiqib bir boshlig'imi, bir zamimi chiqib, aka, siz uchun biz rasprodaja qilib beramiz deb chiqsalar, ko'proq narsasini olardimda yurtdoshlarga tekiniga tarqatardim, maza qilib. Xudo xolasa. Qani, yo'mi zavoddagilar rasprodaja qilib olinglar bitta. Ana, azobunachi. To'g'risi. Gap yo'q, lekin juda zo'r ish bo'ldi deb o'ylayman. 8000. Mana bundan nima deydi? 8000 plus 5 ta kir yuvadigan mashina. 5 ta kir yuvadigan mashina avtokreditga olsalar, 2700 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lov 190 dollardan 192 dollargacha chiqadi. Chiqadi. Shunday. Mana azob bo'lasizlar. Ol bolam. Rahmon aka, endi bu Labo Damazlarga bilamiz. Shunday. Yetarlicha siz skladingizga bormi Damaz Labo? Aka, kenga bitta ko'rsatay, bir yuragi to'xtab qolmasin ularni. Aka, bitta saltaga otib yuborardim, lekin 1 litr benzindan qo'shib berganingiz bittasiga hech bo'lmasa, voy. Sizdan aylansin, aka. Labba, labba akajon. Men pensionerman-da, menga ham beraverasiz. Beraveramiz, nimaga bermaymiz? Faqat pensiya yoshiga to'lganlarga prezidentimizda qarori bor. Yoshi ulug' pensiyaga to'lganlarni bezovta qilmanglar degan joyi bor. O'g'lingizga olsangiz bo'ladi, keliningizga olsangiz. O'zingiz nomingizga bo'lmaydi. Bu hozir yagona darchada anovi nimada, hozir shunday nimasi bor, o'z-o'zini band qilish deydi. Demak, ishsizlarni ish bilan ta'minlash degan maqsadda ochiladi bu kredit, ochilgan. Shu uchun xolamni nomiga o'zi O'zbekiston bo'yicha shu kapitalda valyutni kreditimiz shunaqa otajon. Xolamni nomiga olsangiz bo'ladi, pensiyada bo'lmasa, kelinni nomiga yo o'g'ilni nomiga olsangiz bo'ladi. Joningiz sog' bo'lsin. Roza bo'lsangiz iftorlikni birga qilamiz. Rozamisiz? Joningiz sog' bo'lsin. Aka, bir yo'l tanlamaslardan ham bormi mashinani? O'zing Damaz hozir rasprodaja qilib beraman sizga. Keyin bitta Spark'dan arzodalar. Hozir ko'rsatamiz, hozir Damazlar nechta Damaz? Bu ham sotiladimi aka? Bu ham sotiladi, lekin yarimi yo'q. Yo'q, Niva. Ha, Nivami ham sotiladi. Buni ham sotamizmi? Sotamiz. A, xohlasangiz Niva ham bor aka mana. Naqd pulga berib yuboramiz, arzonroq. Mana mashinalarda esa hujjati yo'q. Bularni bittasi egasi bir joylarda yuribdi, xotini bir joylarda deydi, bittasini ish qilib egasi yana bir joylarda aformat qilaman deb. Qachon men hujjat bo'ladi, o'shanda sotuvga chiqaraman. Ba'zi birovlarga o'xshab mana bu hujjati hali hal bo'lmaydigan narsalarni ham olib chiqib qo'ymayman. Spirt olib keyin. Xo'p, demak, mana aka, aziz yurtdoshlar, ketyaptimi videomiz? Hayi. Mana aka, Damas qancha kerak mana, Damas. Mana aka, Damas qancha kerak mana? Ano qo'shiq bor-ku. Bir dana, iki dana, beş dana dedi-ku. Mana aka, Damas beş dana emas, 30 dona bor Damas. Xolosalar sanab chiqinglar. Mana shu yerda o'zida nechta Damas? Ichkarida Damas, ko'chada yotibdi Damaslar. Mana yerda ham bo'lish kerak Damas. Shu atrofdagi skladni tayyor mashinalarni bir ko'rsatib o'tdik. Shunday. Bitta moykaxona ham bor ekan-da? Bor, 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 bor. Mijozlarni mashinalari shunaygina moyka bo'lib. Moyka bo'lib, yuvilib. Mashhur moykachi ekan mana. Charchamanglar aka. Mana jentralar. Ey, Damaslardan qarang aka. Ha. Aytdim-ku, rasprodaja deb. Mana Damaslar. Damazlar. Rasprodaja Damazlar ana. Qancha kerak bo'lsa, ana olaversinlar. Xudo xolasa. Endi esa navbat Monza xonimga. Monza xonimga keldi, ha? Monza xonimga. Endi tashqarini ham bir ko'rsatib yuboribsiz endi. Shunday. Mana olay, mana bunday qilib, kayf qilib olay, mana bunday qilib. Chizig'iga qarab, bir maza qilib. To'g'ri emasmi? Bu kimda ish endi bu? Terdirib qo'yaman-da.
Ha bu qilgan mehnatingizni shunda bilasiz aka. Mana shunda men mazza qilaman. Mana gentralar. Rahmon aka. Qiziq bo'lsa. Qarang, bu hozir bu yerda nechta mashina bor obshi? Qayerda? Bu yerda. Nechta avtosaloningiz bor? Men ko'p videolarda ko'pchilik yozadi, 4ta 5ta avtosalonim bor deysiz. O'shanga nechta mashinangiz bor? Nechta ishchingiz bor? Endi aytsam, ha, aytsam ko'pi maqtanadi, ya'ni negativchilar aytadi, men ularga to'g'risi e'tiborga olmayman ularni. Negativchilarni. Mayli. Allohni bergani, Allohdan yashira olmaymiz baribir. Albatta. 4ta salonim bor. 4ta. 4ta. Xorazmdagi bilan 5ta kerak bo'lsa, hozir Xorazmdagi yopib, unga bir ishonchli odam topsam qo'yaman deb turibman. Xudo xolasa. Hozir dalli moment Toshkentda 200 dan oshiq mashinam bor, o'zimniki. O'zingizniki. Ha, biz birovlar narsasini sotib beramiz deb olib kelib qo'ymaymiz. Yo bo'lmasa palon puldan sotib beramiz, olib kelib qo'y. Palon puldan qilib beramiz, palon pulga sizga beramiz deb aytmaymiz aka. Biz o'zimizda bor narsani sotamiz aka. Biz birovlardan muttaham bo'lib yurmaymiz. Shuning uchun avtokreditchilarga iltimos qilgan bo'lardim. Shu o'zlari chiroyli qilib video qilib, o'zlarini videolar. Ishlarini qilib yurgani yaxshiroq. Kerak emas gapirib, boshqa qilib to'ppa-to'ri. Hamma o'zining ishini qilgan yaxshiroq. Nechta ishingiz bor endi shunda? Obshi salonlarimdami? Aha, obshi. Ko'pchilikka qiziq. Shaxsan menga ham qiziq. 130 dan oshiq. Bu yerda o'zida. Yo, bu yerda 75 ta. Aha. Obshi bu yerda bank, notaris, firma hammasi bilan 100 bor. 100. Bu yerda o'zida. Obshi salonlarim nargilar bilan birga bir 200 ta bor. 200 ta atrofida bor. Mashinamga yarashadi ish qilib. Chunki sababi mo'ychigingiz addenni ko'ramiz, powerlar addenni. Shunday. Va undan tashqari anov boshqaligi menejerlar addenni, hammasi addennida. O'shancha aytayapman. Shunday, shunday. Xo'p, trekkerlarimizga nima deysiz endi aka? Bu trekkerlarimizni qanchadan qo'yib berasiz endi? Monzalar bor ekan ichkarida, ha monza ichkarida. Ichkarida olamiz. Monza trekker. Anovda ham damazlar yotibdi bechoralar. Bu yoqda ham yotibdi mana. Va men anovi bular ko'rsatganimda maqsad nima? 2 dona, 4 dona damaz qo'yib qo'yatdi yo 10 dona damaz qo'yib qo'yatdi. 2 donasini aytdim, 1 donasini aytdim deb video qiladilar-ku. Aha. O'shalarga murojaatim. Ha. 30 talab, 40 talab qo'ysinlar har bir mashinadan. Bu bugungi sotilgan mashinalarmi bular? Mana shu bugun sotilgan mashinalar, zalog olingan o'sha manolar. Mana. Bu, mana shuncha mashina. Mana zalog olingan mashinalar mana bular. Mana. Men malo ko'rursiz. Dam deysiz aka, mana mashina sotilyapti, tang'inlab. Aka, bizga dam yo'q. Dam yo'q. Biz bezdam. Biz dam olishga haqqimiz yo'q. 40 yoshimizgacha dam olmaymiz. 40 yoshimizdan keyin dam olamiz. Dam ham olamiz, damini ham beramiz. Damini ham beramiz, dam ham olamiz-da aka. 40 yoshimizgacha hech narsa bilan ishimiz yo'q, faqat ishlaymiz. Jonini chiqaramiz. Yurtdoshlarga ham maslahatim shu. Mehnat qilgan odam hech qachon kam bo'lmaydi. Faqat tepaga, pastdagilarga qaramaslik kerak. Faqat yuqoriga. Pastdagilarga qarasa, pasayib boraveradi odam. Yuqoriga qarasa, yuqorilashib ketaveradi. Biznes sohasida ham, fikr sohasida ham, aql sohasida ham, hamma sohasida ham shu narsani aytaman, gazini bossinlar. Biz birovlarga o'xshab 12 soat uxlamaymiz aka. 6 soat uxlayman menga yetadi, uzoqqa. 5 soat, 6 soat uxlayman. Ashu uxlayotgan vaqtim ham ikkita narsani planlashtirib uxlayman. Bo'lmasam prosta tak uxlamayman. Mazza qil, menga shu kuch bag'ishlaydi-da, bilmayman kimga qanaqa. Yurtdoshlarga ham shuni aytgan bo'lardim. Aha. Ko'proq ishlashlarini. Ko'proq. Mana soat 5 ta ishdan keladi-ku, to'g'rimi? 5 ta. Soat 5 ta ishdan qaytadi. 5 dan keyin soat 10, 11gacha ham ishlasa bo'ladi. 5-6 soat. To'g'ri. O'zimiz mana 12gacha kerak bo'lsa syomka qilamiz, kechasi. Kechqurun yana borib, boshqa joylarda ham borib syomka qilib kelasiz. Albatta. Ikkita syomkani urib, bo'ldi. Topganimni topdim, uyga borib ketaman, yotaman desangiz bo'ladi-ku. Yo'q. Bekorga trekker bilan yurganingiz yo'q. Yo, to'g'risi. Yolg'on deng. Yo'q, rost to'g'ri. Harakat qilyapti. Inson harakat qilsa, Alloh beradi. Alloh beradi. Keling bo'lmasa bir monzalarni ham bir sindirib tashlang endi aka. Monzalar bir sindiraymiz har. Monza xonim dedingiz-ku. Dadamda bitta naqli bor debdi maqola. Bir odam bo'lgan ekanda, shu odam har kuni Xudodan so'rar ekanda, "Ey Xudo, menga
ozgina boylik ber, ozgina boylik ber. Rosa qiynalayapman, rosa qiynalayapman deb nola qilaverar ekanda. Keyin shu shaharda podshosi bu narsani eshitib qopdi-da. Debdi, shu har doim bir ko'prikdan o'tib qaytar ekanda. İşlemez ekan, borar ekan, odamlar bilan gurunglashar ekan, g'ibat qilar ekan, faqat g'ibat qilar ekan da odamlarda. Hiç ko'ra olmas ekan. Kim nima ish qilsa faqat yomonlar ekan da, g'ibat qilaverar ekan. Keyin podsho eshitib qopdi-da, mayli debdi, shu bandaga debdi, xudodan shuncha so'rayapti debdi, g'ibatchi bo'lsa ham debdi, shunga mayli beraylik bir xum oltin beray debdi. Haliga vazirlarga aytibdi, borgunda debdi, mana shu ko'prikni ustiga debdi. Şu altında koyda depti, kayt depti, hazır şu adam ötediğin vakti bölad depti, şu adam ötedi olad depti. Şuna degen ekken, bayağı gıybat çıkken de, adamlar da kör olmaydı, içi kara, şuna adam ekken de o. Şu bugün depti, nime bose bose depti, men depti, köprüden ötelemem mi, yok mu depti, közümde yumup ötemem depti. Şu konu közümde yumup ötken ekken, şu altın şuna nasip kımagen ekken. Kop ketken. Gördünüz mü? Kop ketken. Nasip kımasa kımaydı da, mana bu keng bo'lish kerak. Bu toza bo'lish kerak. Bu toza bo'lmas ekan, agar oldiga ovqatni olib kelib qo'ying, yeyish nasib qilmaydi. To'g'ri ma gapingiz. To'g'risida aziz yurtdoshlar, rizq bo'lsa, rizq Allohdan dedi-ku. U mana bu yerda toza qilishimiz kerak. Bo'ldi, boshqa narsa kerak emas. Mana Monza xonim haqida. Xo'p. Monza avtomashinamiz. Naqd pulga 18,5 ming deb o'tirmaymiz. 18,400 ham demaymiz. 10 minutda formut qilib chiqib ketadi. Сразу. 10 minutda 18,250 dollardan olib ketaversinlar. Naqd pulga. Naqd pulga. Mana ba'zi bir joylarga 18,100, 18,000 qo'yib qo'yibdi, telefon qilsangiz yo'q deydi. Keyin o'shanaqa joylarga ishonmasin. Bazada turibdi deydi. Sertifikat beraman dedi. Keyin rastamoshka dedi. Aka darro qilib beramiz dedi. Bir hafta yugurib yuradi orqasida. Oldindan 50%ini to'laydi. Haliga nima dedi? Ekologiyasi dedi, tamojnisi dedi-da sarson qiladi. Hamma narsani shtiri yaxshida, issig'ida olib ketgani. Naq pulga. Avtokreditga 5300 dollar, 5100 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 400 dollar, 404 dollardan 1-2 dollarını aytmayapman dostlar. Kam bo'lsa ham, ko'p bo'lsa ham aytmayapman. 1-2-3 dollarga farq qilishi mumkin. 400 dollardan tushadi oylik to'lovi 5 yilga. Oldindan 5200, 5100, 5300, 5000 dollargacha chiqadi. Propiskasiga qarab chiqadi. Qayerdanligi. Xo'p. Demak, sumovoy grafikimiz 7 million 400 000 simdan ekan. Sumovoy. Sumovoy. 400 dollar neçə pul bölədi? 400 dollar 5 milyon bölədi. 5 milyon. Gəlinlər görünlər. Monza. Tannar hafta kredit 19 min. 800 dollar pul qoyub durubmuz 700 dollar, doğru mu? 300 dollarlık bonus versək 400 dollar non qaladı mənə şu maşından. 5000 dollar bilan çıxıb durubdu Sumovoy. 7 milyon 400 min simdan. Endi bunusu 5100 dollar bilan chiqib turibdi. 400 dollardan 404 dollardan tushib turibdi. Oyma-oyiga. 400 dollaringiz 5 million so'm bo'layapti. 7 million 400 ming so'm to'laganingiz yaxshimi? Yoki 400 dollaringiz 5 million so'm bo'ladi, 5 million so'mdan to'laganingiz yaxshimi? Biz o'zimizni grafikimizni yirtamiz. Bir xillarga o'xshab birovlarning grafikini yirtmaymiz. Hasad qilmaymiz. O'zimiz grafik chiqarib, o'zimiz yirtamiz. Bemalol kelishlaringiz mumkin. Bitta Tracker avtomashinamiz va mana bu Gentra bezluk avtomashinamiz qoldi. Tim qora. Shu mashinadan ham 5 dona raspradajaga qo'yib yuboraman. Bundan bor yana. Shundan bor. Bezluk avtomat. Naqd pulga 14000 700 dollardan olib ketaversinlar. 14700 dollar. Lüboy joyda ko'rsinlar. Mana aytinglar. Avtokreditga 4150 dollar. Oylik to'lovi 335 330 dollardan 338 dollargacha olib ketaverishlari mumkin. Bezluk
abesi bor, sakadiska, full, sidena podogrev, hamma narsasi bor. Mana, sidena podogrevlargacha bor. Pachka masla narsa. Kilometrini ham ochib ko'ring bitta jigarim. İyi kalit. Ana pastda turibdi. Bu yoqdagi kalit. Burizik kilometre yürüp durup da. Demek, videomuz kete yaptı mı? Elbette. Demek az yurttaşlar bana bildilerin 4150 dolar bilan çıkadı, aylık tolağı 335 dolarını taşkil kıladı. Nakt pul göbese 14700 dolardan alıp kete yürüsünler. Negin derni? Trackerimiz geldi bana. Tracker, bu tracker zor da bu. Çünkü İslamcan bunu attı bunu. Prapanda kança yürüdüyüz ayetin? 700 yuradı. 700 yuradı ha? Propanla. Neçe litre koyarız? Torsu ne etin? Komentarlardakiler o yazadı. 63'lik koyacağım ben. Lekin 63'lik tolu kübermedi de. 60'daki tam. 55'deki tam. 58'de. Aşın yakın atrafı da kübere. 58'de bile neçe kilometre yuradı? 700'den ötedi de. Taş neyse? 700'e ötedi. Ötedi ha? Şimdi prabeyi kança böyle? 34 yarım bu. Neçe oyga? Şimdi resmin gelinim 3 ay mindim de. 3 ayga var ya 35 bin minip propanda. 700 kilometre yürürken demek 58 de bilen. Bunda ziyade yani demek gerek. Uşak. Akeler yani premier full pozisyası. Panorama lük. Aha. ABS. ABS. Airbag. Climate control. Hı hı. Cruise control. Elbette. Bespravodnoye zaryadka. Var. Doğru mu? Aha. Monitor. Bezkulçovoy dostu. Dostup var, uyan var. Monitor. İ turbo. Turbo. Bir 37 watt. Bir yarım turbo. Hı hı. Bir yarım bas. Bir iki mi şunaqa? Bir iki turbo mu? Bir üç mü? Xullas bir üç, bir iki turbo. Xo'p. Bu avtomashinani naqd pulga bo'ladigan bo'lsa 3 dona qo'yib beraman. 20200 dollardan olib ketaverasizlar. 3 dona. 3 dona. 20000? 20200 dollardan. 200 dollardan. 2023 yili. 2024 yo'q bulardi, hech qaysi. 21300 ga oldim. 21300 ga. Hozir singan vaqt deyapman-ku. Singan vaqt ekan. Avto kreditga bo'ladigan bo'lsa, bu o'zini o'zi parkovka qiladi, shunisi zo'r. Avto kreditga 5300 dollar bilan oylik to'lovi 469 dollardan. 5300 dollar bilan tracker 469 dollaringiz qancha bo'ladi? 6 million so'm bo'ladi bo'lsa. To'g'rimi? Bo'lsa 6 million ha? Sumovoyni qarang. 5300 bilan chiqyapti. Oylik to'lovi 8 million 600 dan. Yirtib yuboring aka. Hashini yirtib tashlang. Yirtib tashlang. Ha, bu bular mana ba'zi joylarda 3000, 4000, 5000, 2000 deb turib chalg'itayotgan joylar bular sumovoy bilan chalg'itadi. Kelganda sumovoy grafik chiqarib beradi. Sumovoy grafiklar endi hozircha to'xtatildi. To'xtatildi. Hozircha to'xtatildi. Validni grafikimizda demak 469 dollardan oylik to'lov 5 yilga. Oylik to'lov 5300 dan bosh to'lov. Oylik to'lov 469 dollar. Naqd pulga esa 20200 dollar 3 dona qo'yib beramiz. Yana bitta narsani aytib o'tishim kerak aziz yurtdoshlar. Avtomashinamizni Luboyga garantiya beraman. Kraskalariga. Ha, Luboy keladi, avtomashina bizdan xarid qiladi. Shu joyni o'zida bizga ishonchi bo'lmasa, ustasini olib keladi, avtomashinani tekshirtiradi, kraska chiqib qolsa 10 million kamiga beraman. Qaytib berasiz. 10 million kamiga. Ha. Olib ketgandan keyin, bir haftadan keyin, bir oydan keyin kelish u o'tmaydi. O'tmaydi to'ppa-to'g'ri. Yo, o'sha kun olib ketsin-da. Olib borib Lubojaga tekshirtirsan. Yoki mana shu joyda o'zidan tekshirtirib olib ketadi. Bir sutka vaqt berasiz. Bir sutka vaqt beramiz. Bizga o'xshab boshqa avtokreditchilar ham shunday deya oladimikan? Buni esa kommentariyada yoki ularni YouTube kanallarida kuzatamiz. 10 million kamiga kraskasi chiqsa bera oladilarmi? Shu gaplarini bir eshitgim kelyapti-da, bir mazaqigim kelyapti. 10 million. 10 million. Mayli men qo'shimchasiga bor-ku. 10 million emas. Bironta mashinamdan kraska chiqib qolsa informatsiyasida kraskasi top toza deb turib kraska chiqib qolsa 20 million kamiga beraman mayli. Hozir bunga garantiya bormi bunga? Konechno. Ichida nima bo'ladi? Ha, konechno aka. Ana bemalol ochib ko'rishingiz mumkin. Ha, bor ekan. Kelinglar, kelinglar, osinglar bular ham kameraga.
Men bekorga 30 milyon oyiga ustalarimga oylik to'lamayman. Bekorga 30 milyon to'lamayman. Ha, bu kraskaga garantiya bermasam nima qilaman men ustalarda? Ha. Ustalar nima kerak? Kerak yo'q, to'g'ri. 30 milyon oylik berish faqat ustani o'ziga uncha-muncha kishiga emas. 30 millionni uyimga olib borganim yaxshi deydi-da, ustaga bergandan ko'ra. Menga esa odamlarda oladigan mahsuloti aniqmi yo'qmi shunisi qiziqroq. Ochiqcha gap. Demak, videomiz ham yakunlanib qoldi. Do'stlar, bitta-bitta like bosib qo'yasizlar, videomiz foydali va aniqroq gapirgan bo'lsam, qattiq gapirgan bo'lsam uzr so'raymiz. Ba'zi bir gaplarimiz esa hazil, ba'zi birlari esa haqiqat. Biz faqat oldinga qarab intilamiz, boshqalarga qarab emas. Xo'p, demak nima deymiz? Ishlarni rivojini bersin. Har doim tugatib qo'yamizmi? Har doim shu video oxirida bitta yurtdoshlarga duo qilib qo'yardingiz. Tamom, musofirlarimizni. Qolgan insonlarni ham hammasini bitta duo qilib qo'ysangiz, ha, ilohim amin. Ilohim amin. Allohim, yurtimiz tinch bo'lsin. Yurtimizga ko'z tegmasin. Yurtboshimiz omon bo'lsin. Barchani ishlarini omadini bersin. Musofirda yurgan aka-uka, opa-singillarimizni Allohim sog'-salomat, to'lib, toshib, farzandlari ota-onasi bag'riga sog'-salomat yetib kelishini Allohdan so'rab qolamiz. Amin. Farzandi yo'qlarga Allohim o'g'ilmi, qizmi farzand bersin ilohim. Aqlli, esli, xushli, kelajakda o'rni bor farzandlarni bersin ilohim. Amin. Xudoyjonim, kimdi ko'nglida yaxshi niyatlar bo'lsa, Allohim yaxshi niyatlarga yetirsin. Amin. Kasalmanlarga shifo bersin Allohim. Tana jonlari sog' bo'lib, sog'ayib, hammasi uyginasida baxtli, totuvli, oila tinch bo'lsin. Har bir bandani oilasi tinch bo'lsin. Amin. Alloh akbar. Jonlari sog' bo'lsin. Bitta-bitta like bosib qo'yasizlar. Kommentariyada esa o'z fikrlaringizni qoldirasizlar. Men sizlarni yaxshi ko'raman. Sizlar bilan kelgusi videoda ko'rishguncha aziz yurtdoshlar sog' bo'linglar. Rahmat Rahmon aka sizga. Sog' bo'lasiz.